Ba'zan insonlar sizni hurmatingizni qo'rqoqlikka yo'yishadi. Juda ko'pchilik. Ko'chada hamma hayotda aktyor. Magazinchiga kiring. Magazinchim Turkiyadan olib keldim deb bir nimalar qilib aktyorlik qilib bu narsalarga gapiradi. Qurilishchiga boring. Har bir qurilishchi aktyor-ku. Allohning oldida o'zi javob berasiz. Hayot katta supermarket. Xohlagan narsangizni oling, kassa oldinda. To'laysiz. Ikkita sherdan bo'ri tug'ilmaydi-yu. Orada ish aralashib qolsa, bu narsa bo'lishi mumkin. Aralashib qolsa eshak, to'g'rimi? O'rikzorda bittasi savdo magazin sotardi. Yana bittasi birdan psixolog bo'lganini tushunmay qoldim men uni. Kinoning motivatsiya beramiz. Bog'bon kinosini ko'rganmisiz ingliz? Zo'r kino. Ma'nolar dahshat, lekin bitta savolga javob bera olmaysiz-ku. Men ajrashib, xato qildim, juda katta narsa qildim degan odamlarni eshitib bo'lganmiz-da, gapirib bo'lganmiz. U haqiqat tema. Agar o'shadan turmasa, u singanga kiradi. Turing o'rningizdan. Mana qurbonlikka boqiladigan qo'y bo'ladi. Qurbonlikka boqiladigan odam ham bo'ladi. Har bitta oilada. Men ham bitta oilaning bir qurbonligiman deb o'ylayman. Hamma xato qilmaslikka harakat qiladi dunyoda. Xato qilmaslik uchun tajriba bo'lish kerak. Tajriba bo'lish uchun xato qilish kerak. Bugun inson zotiga chipni qo'yib ishlamaydigan organ ishlatayotgan Elon Musk o'g'li borib o'zining jinsini o'zgartirib keldi. Ayol bo'lib keldi. Hech narsa qila olmadi. Mana shu 5 yil ichida 3 marta xayrlashdim bu dunyoda. O'zi o'sha odamlar uyida eng vahshiy odamlar aslida. Endi shuncha noldan boshlagan hayotini, yiqqan pulini olib kelib bittasi, qilish kerakmi? Ana odamlarda tili bilan dili boshqa bo'lib ketdimi? Mohir ustalar tanlov shiori bilan tanilgan Decoart kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar, original ranglardagi lak va bo'yoq mahsulotlari, eshik, romlar va binolarning fasad qismini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli barcha mahsulotlarni respublikamiz bo'ylab va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda yetkazib beradi. Decoart kompaniyasi xonadoningiz dizayniga mos bo'lgan mahsulotlarni tanlab berib, uni to'g'ri qo'llash borasida ham o'zlarining qimmatli maslahatlarini ayamaydi. Ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling. Decoart mohir ustalar tanlovi. Assalomu alaykum Cho'tki TV kanal kuzatuvchilari, barchalar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Xonadonlarga tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Bizni manzilimiz Ayvon restorani, taxminiy mo'ljalimiz Parkinskiy bozori. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston, Qoraqalpog'iston, Turkmaniston, Tojikiston xalq artisti, xizmat ko'rsatgan artist Sanjar Shodiyev deyishiga ishonamiz. Ana shu inson, shunday ijod qilayotgan ijodkor. Biz ularni suhbat taklif qildik. Assalomu alaykum. Bizni va sizni kuzatuvchilaringiz bilan ko'rishib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum aziz Cho'tki TVning muxlislari, barchalarga yana bir marta mana shu Cho'tki TVda intirish berishim baxtiga yana muyassar bo'lib o'tirganimizdan xursandmiz. Avvalo kelayotgan mana shu yangi yil hammaga muborak bo'lsin iloyim. Xonadonda fayzi baraka arimasin. Hozir birinchi tanishtirganingizda shunday tanishtirsangiz, yaqinda bitta to'yda shunday qarasam, yangi o'rtakashlar bo'ladi-yu. Kostyum kiyoladi. Odam o'ynaysizmi, o'zi hayajonda o'tirgan bo'lamiz o'zimizda. O'sha kelib, kechirasiz, ismingiz nima edi, nima deb e'lon qilaydi dedi. Shunday qaradim. Men tushundim. U meni tanimas, balki televizor ko'rmas chiqmaganimizga mencha anaqa bo'lgan. O'zingiz chiqadi. Shunday qaradimda, yoz dedim. O'zbek maqomchilik san'ati, Samarqand ushshog'i, yana misol uchun Otajon Xudoshko'rov, Rahmatjon Qurbonov, oxirgilarda mana Og'abek Sobirov va u yozyapti. U yozyapti, Og'abek Sobirov. Mana shularning san'atiga umuman aloqasi yo'q san'atkor Sanjar Shodiyev deb o'zi. Mana shunday qaradi. Kulvardiga o'zi ham. Yozsa, u jiddiy yozyapti-ku. O'shanga o'xshab aytganingiz niyatga kelsin. Bu narsani aytmoqchiman. Men savollarga o'tishdan oldin kuni kecha real hayotda bo'lgan narsa bilan siz bilan maslahatlashmoqchiman, fikrlashmoqchiman, fikringizni bilmoqchiman. O'rikzor betonkasini bilasiz. O'sha betonka bilan ketayotganimda 3 ta palasali yo'l bo'ladi. Mana palasa, o'rta palasada ketayotgan paytimda orqamdan bir Cobalt kelib signal chaldi, juda ham qattiq. Keyin men 3-palasaga o'tdim. O'zi men palasaga ketayotgan edi va bu palasaga 2-palasaga o'tib olib, yana signal chaladi. Menda 4-variant yo'q-da. Yonimga kelib, "Sen" dedi, so'kib. Men hayotim davomida buni holatga tushganimda birinchi marta hech narsa demasdan ketdim. Chunki mashinada ayolim bor edi. "Hoy, to'xtang, o'zingiz bosing" dedi. Lekin men katta jinoyat qilib qo'yishim va javobgarlik tortilishim mumkin darajada asabim buzildi. Va o'sha odam meni ko'rib turgan bo'lishiga 10 nomerli Cobalt edi ayol kishi. Ayoli bo'ladimi, erkagi bo'ladimi, yigiti bo'ladimi, o'shanga "Sanga ayol kishi shunaqa desa nima qilarding" desam, shu gapni gapirsa shu vajohatda, menimcha
bitta qo'yib chakangni sindirib qo'yardi. Shunaqa holat bo'ldi. Mana shu holatdan men aytayapman, sizga aqlimni tanimmanki, mashinaga o'tirganimga 20-30 yil bo'libdiki, birinchi marta hech narsa reaksiya qilmasdan ketdim. Mana shu holatda bo'lishligida aybdor nima? Pulmi? Yoki bo'lmasa unga mashina berib qo'ygan odammi? Qatida meni xatoyim. Qatida men to'g'ri qila oldim degan savol menda qolib ketdi. Ya'ni men to'g'ri qildimmi hozir deb o'ylasam, mendan keyingi mashinaga ham shu ish qilishi mumkin. Mana shu holatga fikringizni bilmoqchiman birinchi. To'ppa-to'g'ri. Endi odamning asabiylar bo'lib qolgan. Endi sizni juda ham bundan keyingi odam ish qilishi mumkin deganingiz gapingiz ham to'g'ri, lekin siz tarbiyalovchi juda ham odam emassiz-da. Nima uchun tarbiya berib, butun jamiyat tarbiyalamaysiz-ku, har xil odam bor. Endi shuni aytaysiz-ku, biz ko'pincha odamlar birovga tarbiya bermoqchi bo'ladi. Aslida inson o'zini tarbiyalash kerak. Siz birinchi katta yaxshilikni qilibsiz hayotda. Rostdan birinchisi bu masala. Birinchisini kutibsiz. Endi yoshlik davri o'zini yoshlikka qarab kuchini suratdi. Yoshligingizda sal gapga vag'alaydigan bola edik. Bugun katta bo'ldik sekin. Bir odamni bir mush urib uxlatib qo'yish, ichib olgandingiz. Hushi yo'q odamni, u mard polvon ish emas. Qonab yotgan, lab qonayotgan odamni qonini artib, uni tuzatib olib qo'yish mard odamning ishi. Siz mana shu birinchi berilgan, nohaq berilgan narsa uchun o'zingizni bosganingizda birinchisini qildingiz. Bu katta narsa u. Sanjar Shodiyev shunaqa holatga tushib qolsa nima qiladi? Mutlaq aybsiz. Men bitta narsa aytaman. Bir to'yda siz aytganingiz Alisher Fayz bilan Buxoroda to'yda turibmiz. Bir odam keldida, unga muomala qilib, endi to'yda sal ichkilik bo'lgandir. U ashulani so'radi. Qo'lida ko'kirsi bilasiz, Alisher Fayz hurmat bilan u aytganini qil. 3-chisini, 5-chi, 6-chi, 7-chisiga bo'ldi Alisher Fayz shuna qarab, aytmayman. To'xta, deyordi. Men aytdim, ko'rdingizmi? 50 marta mehr bersangiz ham boshqacha tushunadi. Ba'zan insonlar sizni hurmatingizni qo'rqoqlikka yo'yishadi. Juda ko'pchilik. Nima uchun avariyalar nimadan bo'ladi? Ikkita kibr odam keladi. U yoqdan yo'lga chetga olsa mashinada uchib keladi, unisi ham bu mashinani xolis olsin deydi. Ikkita kibr bir-birini nogiron qiladi urib. Bu nimani evazidan? Bu mana buni evazidan. Mana bu yuragida o'ziga o'zi nima deydi? Bugungi kunda o'zini o'zi prav sanaydigan odamlar ko'payib qoldi. Prav sanaydigan odamlar ko'payib qoldi. Hamma boy, hamma aqlli, hamma aqlli. Hammaning gap haq, egoizm deydi buni. Yo'q, uni emas. Uni emas. Tim bo'li ayol ekan. Men juda ko'p joylarda ko'rgan vajohatda, shuni joy kelgan paytda o'zini bosgan odamlar ko'rganman. Ular umuman nohaq so'kayotgan narsani eshitganda qarab turgan odam ko'rganman. Ana shu odamni ko'rgan ko'zida aytdim, senga emas deb. Bittasi aytadi-ku, bitta kichkinagina odam obro'sizroq odam, obro'li odam kelib baqir bir nimalar deb ketsa, haligi jim ketsa, siz shunaqa mavqeli odamsiz, shunaqa kuchingiz bor. Kelib oddiy bir mishqi siz shunchalar qolasiz jim o'tir desa, yo unga emas, kelib ertaga gap chiqarib bitta mishqi bilan tortishdim-da men. Ular meni statusim emas, men bilan gaplashadigan. Ular bilan men qo'lim uchun tegirishga uyalaman, men kerak emas ularga degan gap bor-da. Bu sabr katta narsa. Har ko'chada shunday. Bugungi ko'chada har kun baqirayotgan odam, har kun sakragan odam, g'urur bilan bo'lgan odam, ular o'sha tarbiyani o'zida mujassamlashtiraversin, oxir nihoyasi bor. Bugun unga baqirib ko'radi, ertaga unga baqirib ko'radi. Endi kuni bitta peshonasiga ko'zing ochildi deydi-yu, tars qilib deydi. Keyin o'sha tarbiya beradi. Shu uchun shartmi jazo olib tarbiyalanish? Undan oldin ham qilsangiz bo'ladi-ku. Sanjarga to'g'ri gapiryapsiz, men qo'shilaman fikringizga, lekin eng og'ir tarafi men haligi kun bo'yi boshim og'rib yurdi shu holatdan-da, lekin shu har xil kelgan variantlarning ichida bitta variant ham keldi. Bu yerda bitta narsa ham bor-da Sanjar aka. Bu yerda hozir biz ikkalamiz o'tirib olib suhbat qilayotganimiz aqlli deb tushunishligi mumkin, lekin katta bir global narsa kelib qoldi. U ayol kishi o'zbek edi. Biz siz aytayotgan bosh taqib urilishini xohlamasakchi. Ular mashina qilib yuraversin ayol kishi. Siz boy bitta gapingizni zo'r gapirdingiz, qat'iy gapirdingiz. Men endi tushunaman hozir. Eshitib o'tirib mulohaza qilib o'tiraman. Siz odamlarni tarbiyalovchi emassiz-ku, to'g'ri gapirdingiz. Mana emas tarbiyalovchi. Bitta shaxs qo'ldan kelmaydi. Lekin millat uchun agar bosh qotiradigan bo'lsa, millatda ayollar to'xtang, mana mana holat qilib, siz ayolingizdan mashina haydanglar. Agar ayolingiz shunaqa ish qilsa, haqmi, nohaqmi, og'zidan shunaqa gap chiqsa, qabul qila olasizmi siz ayolingiz? Bironta odam bilan sporniy вопрос bo'lib qoldi. Sanjar Shodiyev ayoliga, "Keling Sanjar, chaqir." Ayolingiz mana so'kdi desa nima qiladi? Shunga hozir bitta gap aytaman. So'kingan, so'kinmagan bilmayman. Xotinimni pravaga o'qitdim. Pravada bilsangiz, 10 qo'lda anaqa bosib turadigan chopir turadi. Nazorat. U rolda o'tiradi. U xayolida o'zim haydayapman deydi, lekin u ana o'tirgan o'qituvchi vaqtda tormoz berib biladi-ku. Keyin men o'rganib bo'ldim, dadasi deydi.
Lekin hali o'zi samostoятельно o'tirib, o'zi gaz bilan turimiz bosmagan-ku. Mashina o'qitib bo'lgandan keyin mashinaga o'tkirsam, ya'ni erim turma. Mana bunga qarang, turqotdi-yu. Qilib kelyapti u. Bunday qarasam, butun olam neprav. Mani xotinim prav. Men buni tarbiyalashni o'lib ketishini tushundim. Balki o'shaning xotinisiga uchragandir. Keyin nima qildim bilasizmi? Zo'r life hack bu. Ayting tomosha bilgan kerak. Shunday oldim xotinga, ketdik dedim, mashinaga o'tirdim, o'tirdim. Ipodromga olib bordim. Gavjum joyga olib bordim, rolga o'tir dedim. Sen shedim. Shu probkaga shunday tiqdim, mashina eshigini tushib ketdim. To'xtang deb baqirib qolib ketdi. Probka kirib bo'lgan, unga ham orqaga tushdi. Ketdim, uyga keldim. 5 soatdan keyin sochlarim mana tikka bo'lib mashina kirib keldi. Keldim dedi. U o'shangacha nechta so'kishni eshitgan? Nechta bilan janjal qilib chiqib kelgan. O'shandan keyin mashina haydab ketdi-da u. O'sha birinchi udardan o'tish kerak edi-da u. Yo'l senga to'g'ri emas. Senda yo'lda qonun ishlamaydi. Ishlaydi qonun. Qonun ishlatadiganligi. Mana pravaga bor odam pravasiga ishonadi, mashina zo'rdan odam o'ziga ishonadi. Ular kelib taksi o'tadi, bu qiladi, har xil odam borda. Sen 4 ta ko'z bilan turasan, odamlardagi muomala, qarash o'shalarni men qachon o'rgataman o'sha narsani? O'rtaga tashladim. Keldim. Kechqurun keldim. Ayim o'shaniki ochildi. Duh ochildi. Tushundi ko'cha qanaqaligini, ko'cha qanaqa muomalaligini. Uni emas, jon ne boskin. Yo mana bunga qaragin deb o'rgatib bo'lmas ekanda, ba'zan o'zbekchilik yoshligimizdan berilgan qulog'ini tagida qo'ygan chaka kerak ekanda. Qas qilib tursangiz, bizga o'zi kerak, ha, da deb shisha charxchi joydan qilib ketadimi? Balki o'shani xotinsiz ham kelib qolgan, ertasi bitgan. Tushunali. Sanjar, mana hozir bu mavzuni yopishimiz uchun mana shu kamera qarshisida o'tirib bizani ayollar ham tomosha qiladi. Mashina haydaydigan ayollar pravasiga yoki haydab yurgan amaliyotiga emas, haydashni biladi lekin emotsiyasiga berilib ketib haydaydigan haydovchi ayollarga nimadir deng? Men kino ko'rib, o'zimni hobbim kino ko'rish. Shu kino ko'rish hobbimda bir Gollivud kinosini ko'rdim. Gladiatorda o'ynagan aktyor, shu o'ynagan. Shunda bitta mashinada o'tayotganda sal ayol qisib qo'yadi mashinani. Shu kino nomini eslamadim. Shunda bir og'iz so'raydi. Mana dedi. Iltimos sendan kechirim so'ra dedi. So'ramayman deb oynani yopib qo'yadi. Yana taqiladi. Iltimos qilib so'rayman. Sen meni yo'limni to'sib buzding. Sen nohaq eding. Mendan kechirim so'rashing kerak dedi. So'ramayman dedi. Shu film oxirigacha avlodidan hech kim qolmaydi uni. O'shaning arkasidan yurib onasini ham o'ldirdi, erini ham o'ldirdi, oilasi buzilib ketdi. Bolasini zalokka olib, oxiri haligi odam militsiya qiladi o'lgungacha. Shunda militsiyalar zalokka olib seni o'ldirgan paytda nima gaping bo'lsa, ayolga qarab, sen kechirim so'rashing kerak dedi. Bu holat demak bizda emas, o'sha Amerikalarda ham ancha ko'paygani uchun bu film olingan. Men o'yladim, shu bitta g'oya uchun ham film olinadi desam, endi tushundim o'zim. O'zim ham ko'p ko'raman, xuddi sizga o'xshab mashinada ketaversam, sal o'tib ketganimda orqadan baqirib o'tib ketayotganini yoki o'tirib olib, og'zida bir nimalar, ba'zan bir nimalar deb baqirib tashlaydigan ayollarni ko'rib qolaman, narsa qilaman. Asabiy holat. Ichimda bitta narsa aytaman. Balisi ketayotgandir. Ertalab nasini kimdir buzgandir. Mayli qay chetdan ko'ringan, o'zim ishonib o'rgandir, u bu deyman. Lekin shunaqa holat afsus ko'p. Lekin bitta narsani aytamanki, bu baqirib narsa qilib o'zingiz ham agressiv qilasiz. Endi mashina mendingiz bu olam yoki yo'l sizniki degani emas-da. Xato bu. Tushunarli. Mana shu nuqtasigacha ham gapirilgan gap va mavzu haqida o'zingizlarning mulohazalaringizni izohlarda qoldirasizlar va albatta kerak bo'lsa mashina haydaydigan tanish ayollarga jo'natib qo'yishlar mumkin. Men o'zbek ayollarini yomon ko'rmayman, yaxshi ko'raman. Ularni yanada ham yaxshi ko'rishim, hurmatim baland bo'lishligi uchun bu mavzuga to'xtaldik. Hurmatli ayollar, ijobiy xulosa chiqarasizlar degan umiddaman. Mabodo yo'lda meni ko'rib qolsanglar, so'kmanglar, men o'zim bo'shashim juda qiyin bo'lyapti. Hamma ayollarimizni yaxshi ko'ramiz, umringiz uzoq bo'lsin, yana ham zo'r haydovchi bo'linglar. Savollarni boshlaymiz Sanjar aka. Demak, savollarim bundan iboratki, maynavozchilik, bachkanachilik yoki arzon videolar va vaynlardan Sanjar Shodiyev o'zini qanaqa muhofaza qilyapti va nega qadam qo'ymayapti? Shuni ham o'zim ham bilmayman, bo'z. Qilishim kerak vayn lekin. Qilaman deb hech o'zim ep ko'rmadim. Bir qilib ko'rdim, ikki qilib ko'rdim, ep ko'rmadim. Qaysi ma'noda ep ko'rmadim? Tortindim, uyaldim, boshqa qildim, lekin qilishga majbur bo'lyapman, qilaman. Men uchun misol yomonlamayman u sohani.
zo'r vayn soha. Sababi insonlarga hech bo'lmasa tekin kayfiyat berasiz. Kayfiyatini ko'tarasiz. Borligingizni eslatib turasiz. Mana misol uchun qahramon paydo bo'lish uchun mo'jiza bo'lishi kerak. Odamlar mo'jizaga ishonmaydi. Misol uchun televizor paydo bo'lganda Charlie Chaplinni tanidik. Video paydo bo'lganda Bruce Lee'ni tanidik. Biza bir DVDni aktyormiz. Bizning davrimizga kelib DVD paydo bo'ldi. Hamma yoqda kafelarda bo'ladi. DVDdan tanildik. Bizadan keyin mana telefon chiqdi. Uni qahramonlar paydo bo'ldi. Telefondagi platformalar, Instagramdan qahramonlar paydo bo'ldi. Telegram yulduzlari bor, Facebookda yulduzlar bor, TikTokerlar bor yulduzlar. Bu mo'jizalar chiqaveradi. Har bir mo'jizaning o'zining qahramoni paydo bo'ladi. Endi mana shu zamonni orqa qolmaslik uchun, bolalarim bilan bir xil fikrlab ketish uchun 21 asr kamdan kam odam ikkita asr o'rtasida tug'ilgan. Biz baxtli insonlarmiz. 20-asr, 21-asr, ikkita asr o'rtasida ko'rayotgan odamlarmiz. Ko'zimiz oldida afsona degan uchar mashinalar ham yuribdi. O'zi shopirsiz mashinalar ham yuribdi. Tasavvurimizga sig'magan narsalar. Lekin salgina bu narsani kerak emas, bu ximika, bu texnika kerak emas, bachkana desangiz, siz daryoni chetiga chiqib qolgan bakrashga o'xshab qolishingiz mumkin. U daryoda yashash ijodkormisiz? Yurish kerak, yashash kerak. O'shani qo'shilish kerak. Juda ko'pchilik bloger mana shu vaynchidan qo'llaydi, yaxshi ko'radi. Sabab undan pul so'ramayapti, har kun o'tirib ko'ryapti. Yoki televizorda ko'rib, bitta kino ko'raman deb 42 ta reklamani ko'rmayapti u. Reklama ko'rib o'tirmayapti-da. Xohlagan vaqt uzoqda bo'lsa, boshqada bo'lsa. Men o'zim keyingi paytlarda she'rlarni qo'yib turaman. Maqsad qilib, sababi yurtdan uzoq odam yoki boshqalar to'ydagi voqealarni qo'yib turaman-da. Qo'yib tursam shu odamlarga bor. Ko'pchilik aytadi menga, "Nimaga telefonlarda yo'q bo'lib ketdingiz?" deydi. Hamma chiqyapti-ku deydi. Siz she'rlaringizni qo'yib videolar qilishyapti. Chiqing, ko'rib turaylik. Mayli, hadeb televizor ko'rishimizga vaqtimiz bo'lmasligi mumkin. Chunki bir odam bugun bitta ishda ishlamaydi-da. Doktor bo'lsa, davlat ishxonasida, kechqurun частный klinikada, ertalab yana qayerdadir. O'sha uchun vaqti bo'lmaydi. Minutda soat o'tirish. O'qituvchi ham xuddi shunday. Shuning uchun hamma ish jarayonida kichkina televizor qo'lida ko'rib o'tib ketsa, katta ma'lumotli emas, 1 minutlik, yarim soatlik, miyani qiynamaydigan, manzil tanlamaydi, xohlagan manzil tanlamaydigan narsani ko'rib olib ketaverasiz. Lekin Instagramda ham xuddi qurolga o'xshab qoldi. Shuni orqasidan oilalar buzilib ketganlar qancha. Shuni orqasidan savdosi yurishib odam bo'lib ketganlar qancha. Shuni orqasida o'qishga kirganlar, ishga kirganlar, shuni orqasida ishxonasini bankrot qilganlar. Shuni orqasida yurib umrini yo'q qilganlar, bir qimor variantlar ham orada o'ynaydigan ular. Qilganlar ko'p. Bu ham bitta quroldaydi uni. Qayerga ishlatishga nima keragi olishingizga bog'liq. Men o'sha uchun vayn qilaman, va'da beraman. Mana cho'tki TVda vaynchi bo'laman. Eng zo'ri, yana bo'lganda ham zo'ri bo'laman. Sanjar, erkinlik masalasida oilada erkinligingiz qanaqa sizda? Qaysi ma'noda? Hamma ma'nosida, ota ma'noda ham, turmush o'rtoq ma'nosida ham. Qayerida aktyorlik degan niqobingizni yechasiz? Men aktyorlik niqobimni birinchidan bitta savolingizni to'g'ri ketdi. Men aktyorlik niqobini oilamga kirmayman. Men oilamda, hayotimda aktyor emasman. Sanjar. Men faqat sahnada qo'limga mikrofon ushlasam artistman. Syomkada tursam artistman. Даже o'rtoqlarim oldida artist emasman. Oilada aktyorlik qilmaysizmi? Qilmayman. Umuman. Qaysi ma'noda? Oilaviy hamma oilaga kabi bor-ku, mana misol uchun o'g'ilga unaqa qilma deb bu qilishini uni aktyorlikka yo'ladigan bo'lmaydi. Hamma oilada bor gap bu. Misol uchun o'g'ilni qo'rqitib qo'yish, lekin oilada menga institutimizda Vali Jumanovda o'qiganman. Sahna bilan oilani aralashtirmang hayotda. Qilon bo'lasan unda. Masxaravosan. Sahna boshqa narsa. Hayot boshqa narsa. Men hayotimda hech qachon aralashtirmayman. Men xohlamayman bu narsani. Hayotda aktyor bo'lishni xohlamayman. Ko'chada hamma hayotda aktyor. Magazinchiga kiring. Magazinchi Turkiyadan olib keldim deb bir nimalar qilib aktyorlik qilib bu narsalar gapiradi. Qurilishchiga boring. Har bir qurilishchi aktyor-ku. Misol uchun, o'qituvchi ham aktyor. Boshqasi do'xtir ham aktyor. Va vaqtida kelib deb boshlayman, qarasangiz gaplarni. Ko'chada hali o'zi yosh kattaroq kampiramga bo'lam, mana shu hamma aktyor bu dunyoda. Men o'sha she'rda mana shu cho'tkida aytib qo'yay. Shu she'rda ma'lum atvoyetimga qanchadir bo'lishi mumkin. Men o'sha aktyorman, o'sha gunohkor. Sahnada tug'ilib o'limini kutgan. Mingta qurliqoga sevishini aytib, mingta qurliqoni qarg'ish tutgan. Yig'layman, shaharda o'tguvchi yo'q. Faqat ko'z yoshlarga to'ladi xonam. Qishloqqa qayta yig'laydi har gal, tushlarimga kirib qokisor onam. Kechirgin onajon, qayta olmayman. Qolaman deb va'da berdim kimlarga. Men o'sha aktyor, o'sha gunohkor, kulchangni almashgan oyimchalarga. Hayot bu teatr, hayot bu kino.
Har kun rol o'ynaymiz takror va takror. Onajon, bu dunyoda har bitta odam o'zi bilmasada yaxshi aktyor. Men o'sha aktyorman. O'sha gunohkor. Kimnidir azoblab o'zim kuylayman. Ey Xudo. Ey Xudo, ertaga yoningga borsam, farishta rolini qanday o'ynayman? Da, bravo. Zo'r. Xo'p, oiladagi erkinligingiz? Oilada erkinim, Xudoga shukr, juda ham erkinman. Ota-onam bilan, otam bilan do'stdan ziyod gaplashaman. Erkinim gaplashib, unday qil, bunday qil, dadam mana bo'ldi, mana qilsamchi deb gaplashaman. O'g'lim, qizim bilan vobshe do'stman hozirda. Chunki ular bilan yaqin birga bo'lish kerak. Mana shu ayolim bilan ham hazillashib, chunki teatr institutida o'qiganim uchun hazil-huzul kulgularimiz ko'p. Keyin men shu narsani bildimki, bolani uyga qo'yib, bola bilan suhbat qilmasdan, u bilan gaplashmasdan, u bilan do'st bo'lib bir narsa qilmasdan, ertaga yosh 20 ga yetgandan keyin undan qanaqadir ilm talab qilsangiz, tarbiya o'zi qanaqa tarbiya? O'g'lim bilan faqat o'tiraman. O'g'lim, bitta narsa keyin kulishaylik. Unaqa hazil qilamiz, bunaqa qilamiz. Boshqa erkin gapiruv. Erkinlik katta narsa. Siz aytdingiz, oilada. Lekin men bunaqa qanaqadir otaman-ku. Men necha qilsam ham o'g'lim xato, men prav deb unaqa otamni yasab, unaqa ish qilmayman. Juda erkinman, Xudoga shukr. Ochiq biz hammamiz gaplashadigan. Betimga, o'g'limga, betimga ayt. Men bilan gaplash. Narsa qil. Bitta oddiy savolim. Qizimdagi bitta narsa, qizim Vikikda o'qiydi. Bu telefonga yosh katta oldin adasini qizini ko'tarib yurardi. Yosh katta bo'lgandan keyin sal ekan jim bo'lib qoldi. Men asosiy to'ylarim Samarqand, o'sha viloyat yo'q, syomkalar uzoqda. Uyda kamroq bo'lib qolaman ba'zan. Keyin qizim katta bo'lgan tortinib qoldi. Bir kun o'quvchilar bilan kursdoshlarimiz mashinaga mingan, qizim sig'may qolibdi. Endi bitta odam sig'magan, qizim tushib qolibdi. Mashinada ular ketishibdi. Shunda uyga kelib yig'labdi, men siqildim. Adangga nima telefon qilmading? Tortindim, uyaldim. Hozir kattalarni eshitadi dedilar. Qizim aytib qo'yay dedim. Shunaqa payt bo'lsa, любой payt telefon qil. To'yim bo'layotgan bo'lsa, mikrofonni tashqaritib kelaman. O'zim olib borib, o'zim aylantirib kelaman. Chunki mana bitta savol aytadi. Bolada do'st bo'lgandan keyin siz ba'zan hamma narsani to'g'ri deb o'ylaymizda, hamma xato qilmaslikka harakat qiladi dunyoda. Xato qilmaslik uchun tajriba bo'lish kerak. Tajriba bo'lish uchun xato qilish kerak. Bular bir-biriga mukammal bog'langan narsalar. Biri-birisiz bitmaydi buni. To'g'rimi? Xato qilmaslik uchun tajriba bo'lish kerak. O'shanda men qizimga shu narsani aytaman, bolalarimga, bolam, erkin bo'lib, любой narsani gapir. Ertaga uyingga borsang, unday qilib, hali qo'rqitib, unday qilaman, bunday qilaman gapirma. Primoy kelib gapir menga. Aytishadi mana. Siz nima fikrga bo'lasiz shunga? Bolalarga maktablardan haligi musobaqada birinchi o'rinni sotib olib berish yoki bo'lmasa bir joyga borsa narsa qilib berish, uni quvvatlash, odamlarga "Noto'g'ri, o'zini kuchi bilan olsin, noto'g'ri" deyshadi. Bizning fikrimizda. To'g'rimi? Aslida to'g'ri ham u. Nimaga deydim? U bolaga siz sotib olib berdingiz. Mana musobaqadagi yutuqdi yoki boshqani. U bildi, orqasida ishongan odami bor. U ishonadi ota-onasiga. Hech qachon qaytmaydi u bola. Men по-любому olaman deydi. Ota-onam bormi, olaman, otama beradi mana deydi. Ana bola keldi. Siz pul bermadingiz, narigini otasi beradi baribir. Bir marta yutqizib keldimi? Kerak emas, sportsmen ham bo'lmayman, boshqa ham qo'ymayman. Puli bor oladi baribir deydi. Siniq paydo bo'ladi. Yaralangan yurak paydo bo'ladi. Ishonmaydi otam qilib berishga deb. Onam qilib berishga deb. Hech bo'lmasa podдержка ham bildirmaslik kerak. Bildirmaslik kerak-da. Mayli, bildirma, lekin podдержка bo'lish kerak. Nima uchun yutsa intiladi. Mana bunchagina shox daraxt qo'yga tirgaklar qo'yamiz, boshqa qilamiz, shamol yiqilmasin deb. U daraxt shakliga kelsa, uni tank bilan yiqitolmaysan. Lekin boriga kerak. Ayg'ida ham bolasiga qarang. Hayvonni ham bolasiga qarang, kelib ko'tarib, tashab, yana tishlab olib, suvchiga tashlab, o'zi ham qiladi-da shuni. Orqasida turadi. Sal bitta odamga yeb tashlaydi bor. Podдержкani ko'pchilik bermaydi. O'z kuching bilan ol, o'zi biliming bilan deb ko'p bolalarni siniq qilib tashlashdi. Uni ona olib berib yubordi. Bu dunyoda ishlab qo'ying. Har bir narsaning soyasi bor. Kecha bormi, kunduz bor. Oq bormi, qora bor. Usiz bo'lmaydi. Baribir paydo bo'ladi. Nima o'ylaysiz? Dunyoni men yaxshilar bilan qilaman deb o'ylaysiz? Yo'q. Dunyoda yaxshilar bilan muvozanat buza olmaysiz. Yaxshilar bilan yomonlar teng, dunyo tirik. Agar ikkalasidan bittasi ko'paysa, dunyo chappa bo'ladi. Mana hozir men fikrlarni aytib o'tiraman. Bu savolga noto'g'ri bo'lishi mumkin. Yaxshilarga bering dunyoni, yaxshilarni asrang deydi.
To'g'ri, yaxshilarni asrash kerak. Ba'zan yaxshilar dunyoni chapaq qo'yishi mumkin. Ular yaxshilarda ular. O'lmasin deb hayvonlarni to'g'rilab qo'yishadi. O'lmasin hamma narsa daraxtlarni kesib. Yomonlar nima qiladi? O'ldiradi, yangi olib kelib qo'yamiz. Uylarni buzadi, yangi uy quramiz. Boshqa yo'llarni qilib bergan, katta joylarni qilib bergan yomonlar, yaxshilar qilmagan uni. Yaxshilar nasihat bergan. Keyin eskisi turaversin deb. Qo'ying, yaxshi nasihat berishadi-da, yaxshi gaplar gapiradi. Eng dunyoda eng arzon narsa nasihat. Bepulda, faqat nasihat. Lekin qancha yo'llar obod bo'lgan, bir joylarni bo'lib ketgan, surishib chiqqan katta yomonlarda ular. Yomonlarni ham dunyoda asrash kerak. Ular ham bo'lmasa dunyo chapi bo'ladi. Men bir she'r yozdim. Yaxshini qorani qanday ajratasiz oq bo'lmaganda? Jinnini ajratish mumkinmi sog' bo'lmaganda? Balchiq va botqog'ini qanday ajrating? Gullagan, yashnagan bog' bo'lmaganda. Baribir har narsani qaz bo'lish kerak-da. Xo'p, Sanjar, hozir siz aytib o'tgan narsalarni eshitib turib yana bir mavzu tug'iladi. Bu Sanjar o'ziga tegishli. Sanjar Shodiyevni san'atga qadam qo'yganda kim pul tikib turdi, kim ko'tarib qildi, kim Sanjar qildi degan savol tug'ilib, Sanjar adasi millioner bo'lmagan-ku, Sanjar o'zi mehnat qilib berishdi-ku. Hali bu savolga, bu mavzuga qarama-qarshi tarafida. Sanjarga hech kim paddishga qilmadi, menimcha, o'zi noldan chiqdi Sanjar. Noldan chiqdi. Men hali intervyu berganman. San'atkor bo'lishiga faqat san'atkor sababchi bo'lmaydi. Qo'llab-quvvatlash kerak deyapsiz-ku, siz nima qo'llab-quvvatladingiz? Ko'chadan bir Adham aka degan odam rahmatli o'tib ketdi. Qancha pul bersam tilga chiqasan deb institutga kelib gulla ko'tarib ashna qilib turadigan. Umuman tog'am emas, amakim emas. Begona odam. Adham aka degan odam rahmatli o'tib ketdilar. Qancha paddishga berdi shu odam. Shunga o'xshagan son ming odam borda. Menga misol uchun shu bola qachon tilga chiqadi, sizni muxlisman deb. Lubo odam san'atga qadam qo'ydiga muxlis paydo bo'ladi. Asosan o'qituvchilar o'rgatadi, narsa qiladi, lekin sizni ma'naviy yoki moddiy tarbiyalaydigan atrofdagi san'atni uncha tushunmagan odamlar bo'ladi. O'shalarning evaziga men Sanjar bo'lganman. Ba'zilarni hayot tajribam sababli, kamligi sababli, balki yulduz chabib qo'ygan sababli xafa qilganman. Cho'tka TVdan foydalanib so'rayman, uzr so'rayman ulardan. Hayot tajribam kam bo'lgan, ahmoq bo'lganman. Meni Sanjar bo'lishimga sababchi bo'lgan o'sha insonlar. Meni Sanjar bo'lishim uchun qisman pul tikkan bo'lsa ham yugurgan o'sha odamlar. Ko'pini xafa qilgan bo'lsa, agar eshitayotgan bo'lsanglar, men sizlarni yaxshi ko'raman. Meni Sanjar bo'lishimga juda ham ko'p inson. Men yana bir bor do'stlarim, men qadrdonlarim. Ko'pchilik ular hozir yo'q, ulardan uzildi aloqam, boshqa. Ular meni birinchi hech kim emasligimni taniganlar ular. Bugun jo'ram ko'p. Men Sanjarligim uchun tanishganlar. Lekin ular hech kim emas paytim bor edi ular. Zo'r. Qarang, demak baribir qaysidir ma'noda paddishga bo'lgan, qo'llab-quvvatlash bo'lgan degan fikringiz to'g'ri chiqdi. Mana oxiri yechimi. Lekin internet olamidagi psixologlar fikriga nima deysiz? Ular farzandingizni hozir aytgan narsalarga mutlaq teskari holatda fikr tashlashyapti, aql o'rgatishyapti. Telefonini olib qo'yinglar, uni qo'llab-quvvatlanglar demayapti, ruhiy qo'llab-quvvatlash kerak. Bir ularning gapini amalda sinaganda effekt beradigan emas-da. Hozirgi aytib o'tgan narsangiz bitta savolda o'zim men aytaman, gapingizni bo'laman, telefonni olib qo'ying, notebook bermang, unday qiling, bunday qiling deydi. Zamon hammasi chajipichi, bu telefon bilan bo'lib ketyapti. Bolani shunaqaga nol qilib qo'liga kitob berib qo'yasiz-da, narsa qiladi. Erta aeroportda turib, telefoni qo'lida turibdi. Perevod narsa borligini bilmaydi u. Lokatsiyani ocha olmaydi. Bir narsani bilmasa hammaga borib, anaqa qanaqa edi, manaqa qanaqa edi yuradigan bitta qo'yib qo'ysam mumkin uni. Bugun bitta telefonda o'tirib, uydan pulni to'layman, suvga, gazga, xohlagan narsamni olib kela olaman. Telefonda 3 ga 4 rasm olib ham chiqaraman. Yo, mana buni tushunmagan odam borib fotoapparatga borib, o'sha fotostudiyaga borib tushib, 3 kunga rasmni olib keladi. Bugun zamonning mo'jizasiga tayyor turish kerak. Zamon mo'jizasi bilan hamnafas bo'lish kerak. Misol uchun, dunyolarda qancha urushlar bo'lyapti, qo'pol bo'lsa ham. Bitta mana shu telefon bilan bo'lyapti hamma. Odam urushmayapti o'rda. Robotlar zamoni buni kelayotgan. Men sizga aytayman, birinchi telefonimiz chiqqanda, deb to'polon qilib, miyaga zarar, biyaga zarar bu narsa qilib, bugun shusiz yo'q-ku hech narsa. To'g'rimi? Uni buna olib qo'yaman deb xato qilishadi. Xato qilishadi. Zamon bilan hamnafaslik katta narsa. Naborat bolangiz geniy bo'lsa, bitta telefonni o'zida xohlagan perevodingizni xohlagan. Chunki har kun zamonni ko'rdik. Nima uchun ba'zi odamlar bitta
anekdot bo'lardi-yu. Bittasi aytibdiki, ana u dada debdi. Uyda turgan pistoletisi bor-ku debdi. O'shani debdi. Oldim-da debdi. Borib soatga almashtirib keldim debdi. Nimaga desa, pistolet bor o'tmaysiz uni. Turadi. Soat zo'r taqib yuramiz, qimmat soat desa, ota nima deyishni bilmabdi-da. Aytibdi. O'g'lim endi bunday bo'ladi debdim. Biron kun uyda yotsak, ana bosqinchilar eshikni bosib, urib kirib, pistolet bilan pul qani deb hammamizga tirasa, soatni taqib chiqasanda, bugun soat 12 bo'ldi deysan. Soat 8 bo'ldi, 12 bo'ldi deysan. Tushunadi. Xo'p, shu psixologlar tarbiyalasin bolalarimizni bugun ota-onalarimiz tarbiyalanayotgan psixolog tarbiyalaydi. Psixologda ham psixologi bordir. Psixologlik motivator deydimi, psixolog deydimi, ular gapiradigan gapida e'tibor ber, eshitsangiz, o'zi bitta ma'noni boshlab, o'rta-o'rtalarda o'ziga ham qarshi ketib, yana qaytib kirib ketaveradi u. Men tanigan 5 tani taniyman-da. U oldin umuman bir jinni savdogar edi. O'rikzorda bittasi savdo magazin sotardi. Yana bittasi birdan psixolog bo'lganini tushunmay qoldim men uni. Buni qarab, siz o'zingizda yaizni toping. O'zingizda milligingizni toping. Siz o'zingizda qat'iy fikringiz bo'lsin. Meningizni toping deb qiluvdi. Hamma menini topib, yarim odamlar ajrashib ketdi oilasi bilan. Menini qidirdi-da u. Men degan nima degan? Bitta o'zi qolish degan. O'sha uchun yarim o'zi bitta o'zi qolganlar. Menchilar. O'sha psixologlar. Tursiga yo'q, tursiga yertig'i ustidan kulibdi degandek holat bor. Bir kun bitta televideniyada hech esimdan chiqmaydi. Gaplashib tursam, bitta ayol menga qarab, "Siz" dedi. Men bunday qarab, "Tinchlikmi?" dedim. Mana kino olyapsiz, biror marta psixologlar bilan, aktyorlar bilan o'tirib suhbat qilganmisiz dedi. U sizga alohida kino olishdan oldin psixologlar bilan o'tish kerak dedi. Bunday qaradi. Xo'p, nima qilish kerak? Yo'q, mana sizlar nima uchun farzandlarimizga biz anaqa o'tgan kunlarni, mihrobdan chayonni o'qib berishimiz kerak. Ular bilish kerak dedi. Sizga savol bersam bo'ladimi? Sizga nima xalaqit beryapti? O'qib berishga. Biron kishi xalaqit beryapti desa, siz o'zingiz o'qib beryapsizmi? Diyor, to'xtang. Chuqur nafas oling. Chuqur nafas olasiz, sekin chiqaring. Miya o'zini ushlaydi-da, birdan aniq qilsa, kulib yiqilib tushdi. Uni o'ziga psixolog kerak ularni. Endi ular bitta gapida ular shuni og'ziga ushlab olgan gaplar bilan gapirishadi. Men navaramga mehrobdan chayonni o'qib beraman. O'tgan kunlarni motabiyda qanaqa qilib yo'qa borib, ikkita ayol, ikkita davolat shuni o'qib beraman. Uni o'qiydigan davri bor. To'g'rimi, noto'g'rimi? Vaqti bor, uni tushunadigan. Yoshi bor bolani. Bugun ko'paydi, do'stim, rostdan. Aytdi, Chingiz degan anaqa bor-ku. Internet tarmoqlarida soqol qo'yib oladigan Rossiyadan qayerda Chingiz degan bitta chiqadi shu. Gapiga kulib o'raman. Bir kun ovozi anaqa shu. O'zbekistonda ahmoq qolmadimi? Hamma motivator bo'lib ketdimi? Hamma psixologmi? O'zbekistonda ahmoq qolmadi. Hamma aqlli bunday qarashda, lekin bitta narsani tushuning. Bugungi gap ertaga to'g'ri kelmayapti hozir. Yo'q. Men bu aytsam hozir bir ig'voga yo'nalishi mumkin, lekin mayli kimligini aytmasam aytaman. Men psixolog ko'rib qoldim-da ayol kishini. Juda bir er-xotinlar mavzusi, oila mavzusida biri psixolog. Videoga ovqatlanishga kirsam, uni yoshroq bolasi ham bor ekanda endi. Eri bolasi bilan gaplashib nimadir qilib o'tiribdi, erkalatib boshqa o'tiribdi, o'sha ayolga telefon bo'lib qoldi. Ikki og'iz gaplashdi, ayol kishi men bir 4 ta stol narida o'tiribman-da. Nima dedi, palonchi dot eslashib qoldi yerini ham. Palonchi zamalchi пожалуйста deydi. Voy, blin, oila er-xotin o'rtasida munosabat gaplashadigan ayolda, eri o'g'li gapirib turibdi-da, uning telefonda gaplashish xalaqit qotgani. Zamalchi пожалуйста deydi, jim turdi, o'chirib turdi moqchi bo'ldi. Mazami psixologning ko'rib. Ana shuni dedim-ku. Mana qanaqa qilib o'zi qilolmagan boy gap bekor ishlatman, xunuk so'z bo'lsa ham tursiga yo'q-da, o'zini tursiga ertasidan kulishda bu. Aytaman-ku, kiyinishlari ham allambalo shimlarni kiyib, g'alati kiyimlarni kiyib, hammaga anaqa bo'lib qoladigan bo'lib qoldi. Bilmayman. Bu g'iybat emas, bitta narsa sanjarga siz o'g'il kattaqqan, qiz o'stirgan, ayol kishini ayol qilib, zavja qilib, xotin qilib, ushlab o'tirgan ayol erkak kishisiz-da. Shunga bu savolingizga beraman. Bugun kunimiz ayol farzandlarni tarbiya qilish, xotinlarimizni tarbiya qilish psixologga qoldi.
bo'ladimi? Kerakmi bu yo'qmi? Yo, ona tarbiyasi kerak. Yo, psixologlar bizga yordam berishi Bitta kerak. savol. Oila, xotin o'rtasidagi munosabat degan kitobni yozgan odam Ginness kitoblarga kirgan. Xotin o'rtasidagi munosabat degan kitobni yozgan odam shu darajada mukammal yozilgan o'rtoq Ginness kitobiga kirgan. Lekin shu odam 48 yoshda ayolini vannada otib tashlab, rasmini joylashtirib qo'ygan. Qamalgan. Ota va bolani o'rtasidagi bobo nasihati degan narsani yozgan odam, ota bola o'rnida otani o'g'ilga bo'lgan munosabati va ularni qiladigan muomalasini yozgan odam Ginnessga kirgan. Shu otani bobo edi. 73 yoshda qariyalar uyiga topshirganlar. Bugun inson zotiga chipni qo'yib ishlamaydigan organ ishlatayotgan Elon Musk o'g'li borib o'zini jinsini o'zgartirib keldi. Ayol bo'lib keldi u. Hech narsa qila olmadi. Elon Musk oyga raketa uchiryapti. Planetalarni o'zgartirmoqchi u. Narsani qilib, o'zini o'g'lini o'zgartira olmadi. Shu imkoniyat bo'lib turibdi. U oyga hech kim o'ylamagan narsalar qilyapti. Robotlar yashayapti u. Siz bilan gaplashishda odamlardan farqi yo'q deyapti. Shu o'zini o'g'liga ham qila olmadi-da. Begovoy Darashkani o'ylab topgan odam 40 yoshda dunyodan o'tgan. Kanyagni o'ylab topgan odam 110 yoshda dunyodan o'tgan. Ya bu targ'ib emas. Targ'ib emas, yomon deyman. Hayotda kulgi narsalar. Psixologiya sohasini ham, ruhiy tarbiya qilishni ham o'zi odam o'zidan boshlash kerak demoqchi bu gap. Yo'q, men bitta narsani aytib berasizmi? O'qituvchi oilalar bo'ladi, onasi ham o'qituvchi, otasi ham o'qituvchi oilalarda farzandlarga qarasangiz, g'irt alkashib qoladi diktalar. Lekin ana otasi alkash, bir ichib yurgan boshqani o'g'illar umuman aroqda o'zi olmaydigan bo'lib ketib bo'ladi. Bilasizmi aytib? Tezkor bo'lib qoladi shunaqa. Men aytaman bunday qarab, kim tarbiyaladi bularni? Qanaqa tarbiyaladi buni? Oddiy misolchi mana gapni gapiramiz. Adashuv ko'p. Kinoning motivatsiya beramiz. Bog'bon kinosini ko'rganmisiz inglizcha? Zo'r kino. Ma'nolar dahshat. Lekin bitta savolga javob bera olmaysiz-ku. O'shanda jannati ota ekan, jannati ona ekan. Bu 5 ta mol o'g'ilni kim tarbiyaladi? Da. Yetim bola unga foydasi. Bitta yetim. U 5 ta molni kim tarbiyaladi? Bola uyidagi qush uyasi ko'rganini qiladi. Lubo odamni o'g'li otasiga kiyinishni kiyinib oladi, o'sha qiladi. Onasini gapini qiladi. Ona 24 soat farzandi bilan bo'ladi. Kim tarbiyaladi ularni? Qayerda o'sha epizod? Bular chet elda necha yildir yurib, farzandlarini boshqa odamlar, nechta odamlar tarbiyalagan haqida joyi. Mana risol sifatida aytayapman. Ha, ya'ni xizmatchilar bir. Ha, qacha bu o'sha narsa aytganda bitta so'z bo'lganda edi. Biz ko'chada ko'p yurdikda farzandi tarbiyasini unutib qo'yibmiz. Begona tarbiyalabdi bizni bolalarimiz. Bola bizniki deb o'ylaymiz, lekin tarbiyasi birovniki bo'libdi. Bog'bondagi bog'ni yer egasi ota-ona, lekin parvarish boshqa odamlar qilingan. Deganda edi, ham boshqacha bo'lardi. Hech bo'lmasa bog'bon o'sha yerda bir xizmatchi xotin bir ploskroq bo'lib chiqqanda ham, bu men bog'bon kinosini muxlisiman, sevaman, uni tanqid qilishga haqqim yo'q. Siz legenda, shedevr. Sohadan sifatida siz sinchilab qarayapsiz, o'rayapsiz. Agar bunday olib qarasa, nima uchun ota-ona dahshatda, mehrlari bir-biriga jonim, meraxi, zo'rdi, lekin boshda otani yo'q qilaylik deb. Qattan. Nima tarbiyasi evaziga? Mana biz tarbiyadan gapiryapmiz. To'g'rimi? Ikkita sherdan bo'ri tug'ilmaydi-yu. Ikkita otdan kuch tug'ilmaydi-yu. U ham ot, bu ham ot edi. Orada eshak aralashib qolsa, bu narsa bo'lishi mumkin. Aralashib qolsa eshak, to'g'rimi? Men shunga aytaman, yo. Qani o'sha epizod? Ili montajni kesib qolib tushib ketgan. Оправдание bo'lish kerak-ku. Men bu tarafini qaramagan ekanman, lekin zo'r kino zo'r. Kino zo'r. Men ular kino hayotimda olib bilaman yo'q bilmayman, tushunmayapsiz. Tarbiya haqida gapirganimizda men buni bu misolni qildim. Hayot shunday ham rostsanam deb. Ana u bolalarga mehr haqida gapirayotgan, faqat oqibatdan, faqat baland gapirmay past gapirayotgan o'zi o'sha odamlar uyda eng vahshiy odamlar aslida. Ana u odamlarda tili bilan dili boshqa bo'lib ketdimi? Siz aytasiz, o'zi gapiryapsiz-ku. Buni gapiryapti, zatinist deyapti. Xuddi shunday deymanki, ular sahna oldida, omma oldida o'shanaqa ideal odam ko'rinib, asli hayotda uni emas.
degan ma'noda bo'lyapti. Noto'g'ri deb bilan. Shunday bo'lyapti-da o'zi. O'shani hisobga kinoni bilan hisob qilib aytdim-da. Zo'r fikr, zo'r talqin, yaxshi tahlil. Men haqiqatan bu tarafini ko'rmaganman, kinoni ko'rganman. Men ham sizdek muxlisman, lekin rostdan ham shu savol qolib ketyapti ochiq. Qanaqa zo'r ota bo'lsa, zo'r ona bo'lsa, 5 ta bo'ladi. Nitoda yetim. Da. To'rtga edi. Yana yetimni ko'chadan olib keldik, yetim boshqa o'qishga ketdi u. U bechora aniq chetda ishladi u. Ota-ona oldi ko'p bo'lmadi ham u. Bir vaqt ozgina yurdi. To'g'rimi? Zo'r fikr. Rahmat. Sanjar aka, hozir men shu vaqtgacha ikkita she'r eshitdim sizdan. Muxlislar qancha she'r eshitgan. Siz filmlar ichida ham Sanjar Shodiyev o'sha Qarli obrazida o'ynaysiz ham, lekin ichida bitta to'rtlik yo ikki qator she'r urib ketasiz. Noodatiy shoirligingiz bor. O'tgan gal intervyu berganingizdan keyin ham juda ko'p Rossiyadan yoki yana boshqa joydagi muhojirlarimiz, musofirlarimiz ko'p kommentariylar yozishganda, shu she'rga nisbatan esingizda bo'lsa, haligi qulupini yo'qolaymi degan she'ringiz bor. Bozorga chiqib zo'r effekt bergan. Men savollarimni ro'yxatga shuni qo'shdim. Sanjar akam shoir bo'lish kitob yordamida yoziladi-da. Sanjar Shodiyev yozayotgan she'rlari, o'ylab topayotgan mavzulari nimani alami evaziga, nimani sababi evaziga yozilgan ekan va qaysidir she'rlaringiz bormi degan savol o'yladim. Bittasiga javob ham topdim o'zim ham. Bilmayman qancha to'g'ri, noto'g'ri. Qiziqish shunda bo'ldiki, shoirlik tabiatida mavzularga nimadir alamlar, nimadir sabablar, nimadir kamsitishlar, nimadir yaxshi natijalar sabab bo'lib yozilgani ham bormi she'rlaringiz ichida degan savoldi. Va qanchalik aloqador farzandlaringizgami yo bir yaxshi ko'rgan yoringizgami Laylo degan she'r. Yo'q, Laylo she'ri endi o'sha qizim oti Laylo, o'shani kinoda birinchi ishlatganimiz. Shu bilan qolgan. Xo'p, boshqa umumiy javobdachi she'rlaringizda qaysidir sabab orqali yozilgan she'rlar bormi? Mana misol uchun Bo'stonim degan joyda turaman. Navoiy viloyatini oldin Buxoroga qaragan Qiziltepa tumanida Bo'ston degan joyda turaman. Mozga bitta she'r aytsam, shu Bo'stonni ko'rgandek bo'lasiz. U she'r bironta shoir yozolmaydi uni. Chunki o'rta katta bo'lmagan, tushunmagan. Men o'zim yozdim bir kun o'tirib. Bolaligim o'tgan Bo'stonimni ko'chasida. Katta ariq bor ko'chamizning o'rtasida. Shu ariqda o'ynab kulib katta bo'ldik cho'milib. Shu ariq ham ketyapti sekin-sekin ko'milib. Bu yoq bog'cha, bu yoq maktab, muzikalni to'garak. Gilamxona to'la qiz yigitlar girdi falak. O'sha paytda Bo'stonda yo'qdi bir to'yxona, Chorvoqning o'rtasida bor edi bir choyxona. O'rtasida katta havuz, atrof majnun tollari choy ichardi o'tirib Bo'stonimning chollari. Qani o'sha Chorvoq, qani o'sha bog', qani o'sha tollari, qayerlarda yuribdi Bo'stonimning chollari. Kimdir kasal, kim xasta, kim tepada, kim pastda, ulg'aydik sekin asta. Bitta she'riy guldasta. Keyin davom etib ketmoqchi bo'ldim. Maksim Gorkiy maktabim. Men uchun to'liq qadrdon go'sha. Hali ham o'sha remont, hali ham o'sha. Bu mana Bo'ston ko'rgansiz-da, ko'zingiz bilan ko'rib his qilgan odam sifatidasiz. Xo'p, yana bir narsa hozir ham paydo bo'ldi savol. Sanjar aka bitta narsa aytishadi. Musiqachi bo'lsin, aktyor bo'lsin, xonanda bo'lsin, hajifchi bo'lsin, qat'iy nazar devona bo'lishi kerak. Bu sheva ma'nosida tushunmayman. Rostdan ham devona bo'lmasa agar u yaxshisi bo'la olmaydi deydi. Men sizni yomon aktyor, yomon qiziqchi, yomon kino rejissyor deya olmayman. Qilgan ishlaringiz, qilayotgan ishlaringiz natijasida sizni jinniligingiz sifatida, sizni devonaligingiz sifatida. Keyin yana bitta gap gapirishadi, ichadi deydi yaxshi. Ma'nomi? Yo'q. Umuman yaxshi shoirlar ichadi, ichmasa she'r yoza olmaydi deyshadi. Misol uchun shunaqa ta'rif qanchalik o'rinli, qaysi biriga o'rinli? Juda to'ppa-to'g'ri. Devonay dallaman. Men hayotimda har bir narsam tavakkal. Bu dunyoning o'zi tavakkal. Biz o'ylaymiz hayot meniki, men ham aytgan narsa yo'q, biz hayotnikimiz. Uni hamma narsa yozib, chizib qo'yilgan, uni otini taqdir deydi. O'zimizga emas narsalarni tortib olamiz, qaytarib qo'yadi. Buni otini taqdir deydi. Devonay dalla bo'lmasangiz, ruslarda gap bor, kto konfet не рискует, он конфет nimadan Шампан рискует. Kto не рискует, не пьет шампанский. Ha, shunday deydi. Bu dunyoda misol uchun ikkita odam o'ziga bir xil haq talab qiladi. Biri bo'ynini stolga qo'yib butun tavakkal qilgan. Shu tavakkal evaziga yo'q bo'lib ketishi mumkin. U shuncha pul olsa-da, hech qanaqa tavakkal, yo'q, men bu ishga aralashtirmaylar. Men unaqa qilmayman, yo'q desa-da,
keyin siz ish o'xshab qolsa, bu qilmasa hayot bu ifloslar, nohaq pul topganlar, u bu deb qarg'ashga o'tadi. Qo'y hayotingni riskka. Men devona dalliman. Men devona bo'lib yashaganman. Bundan keyin ham devonadirman. Balki sog' bo'lishdan charchadim. Sog'lardan charchadim men. Sog'lar hech qachon sizga yordam ham bermaydi. Birinchidan yordam kerak emas men yordam. Ikkinchidan faqat sog'lomlik gapni anaqa qilib olishingiz kerak. Men unaqaman, bunaqaman deb sog'. Yo'q, bu dunyoda borligingiz bilinsin-da. Mana qurbonlikka boqiladigan qo'y bo'ladi. Qurbonlikka boqiladigan odam ham bo'ladi. Har bitta oilada. Men ham bitta oilaning bir qurbonligiman deb o'ylayman. Chunki qurbonlikka boqilgan odam hamma narsa qiladi oila uchun. Va har kun o'ladi. Har kun o'ladi. Har kun o'ladi u. Xohlagan joyiga boradi. Xohlagan odam uchun. Uni lekin har kim ham tushunmaydi uni. Uni otini bilasizmi nima deydilar? Mashinnik deydilar. Anaqa deydilar. O'shani har bitta oilada bitta qurbonlik odam bo'ladi u. Oila uchun bu baribir. Ba'zilar bo'ladi-yu, shapkacham bo'lsa, men tegmaydi. Shu bolani puli ko'p-da. Spokon bildirmaydi deydilar. To'ylarda ham bir chekkaga o'tirib, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? Chista aktyor. Gapirsa bo'ladi, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Charchamayapsiz? O'zbek odamlar gaplashmasda, tushunarli tillarda gaplashsa. Odamni yaqinlashtirmasa. O'zi uchun zo'r ekan, o'zi uchun. Bu musur u. Na birovga yaxshiligi tekkan uni. Hech narsasi tegmagan. O'zi bilan o'zi topgan pul uyga kirib, to'rtta korobka baland uy qurib olib, ichiga qo'llarini o'tiradigan shuni odamni bilasizmi? Yo shuncha yo'q bo'lib chetlab yuradigan. Yo'q. Menga bir kun bittasi kelib so'radi. Aytdik, bo'ldi endi. O'zi qishlog'imdan onang uchun, ota-onam uchun juda ham ko'p narsa qilmagandirman. Qo'limdan kelgancha qildim, lekin qilyapman ham. Bundan keyin ham qilaman. Shu Shirinovskiyning gapi bor-da intervyusida. Onam bir marta krossovka so'radi-da. Men onamga bermadim deb, bolamga berdim. Onam 3 oydan keyin dunyodan o'tib ketdi, o'sha krossovka kiymadi. O'g'lim shu kungacha 100 lab krossovka kiygan. Men o'shani o'zimni hali ham kechirmayman dedi. Ota-onalarga qiling, ular qaytib topmaysiz. Ular uchun vaqtida qilib qoling dedi. Mana shu taskelib bo'ldi endi. Sanjar, akam ota-onam demasdan o'zingizcha narsalar qilib tasha. Unaqa dedi. Men aytdim. Agar Allohning oldiga borsam, nimaga bunday bo'ldi desa, men topgan narsamni hamma bilan edim. Unga aytib chiqib ketdim. Agar men qancha qilsam hammamiz birga yeymiz deb. Olib qolmayman dedim. Agar Allohning oldida shu narsaga tayyorman-da, nima deyman bor? Senga berdim, nima qilding desa nima deyman? Hamma bilan bo'lish kerak. Agar insofsiz bo'lsa, turishsiz bo'lsa, oilada hamma ham tortib ketmaydi. Bittasi tortishi mumkin, boshqasi tortishi mumkin. Sizni o'sha ukangiz yoki akangiz yoki uningiz ishlasa ham uncha pul topa olmasa, endi u bo'lmay qolgani aqlsiz emas-da, baribir. Uni bo'lmay qolgani ham butun sentr sizga berib Toshkentga sizdan umid qilib kutilgan bo'lganda siz. Shu uchun uni ham rizq qo'shib berilgan. Rizq qo'shib berilgan. Shu uchun men aytdim, oilam yaxshi yashash uchun hamma narsaga tayyorman. Oilam deganda ota-onam, ukalarim, singillarim hammasi. Akam, o'zimning bolalarim hammasi. Bolalarga o'z o'rnak qilib ko'rsating. Agar siz mana shu otam, onam deb chopib ketib yuguryapsiz, hamma narsa qilyapsiz ota-ona. Hech qachon endi hamma sizdan rozi bo'lavermaydi. Ayolingiz, boshqalar hammasi o'sha qilavering rozi bo'lmaydi. U ham bolasi deb qizg'anadi boshqa deb. Lekin bitta narsa bo'ladi-da. Siz bolangizga ana bunda tarbiya beryapsiz. U ko'rdi u. Katta bo'lyapsiz buni. Dadam mana shu yoshida ham borib narsani qilib, pul berib, narsa qilib ota-onasiga qarab qaytib kelyapti. Men ham katta bo'lsam dadamdek bo'laman dedi. Endi men o'zimiz zo'r yashaymiz. Bu narsalar qilib qo'ying, bo'ldi, men katta qildingiz, mana shuncha qildim deb qilmasam, bolam ko'rib turibdimi? Men unga maktab beryapman-da. Qanaqa qilishdi? Qanaqa qil ota-onani o'z skameykada yolg'iz qo'yib ketishga? Men unga dars beryapman. O'rgatyapman-ku unga. Xuddi o'sha uslubda kelmagan qiladi. Yana to'g'rimi boz? Mumkin ekanni bo'laydi, to'g'ri aytasiz. Shunday qilish kerak deydi-da. Eng ideali sizsiz, qiz uchun ham, o'g'il uchun ham, ustozlarning ichida eng ideali sizsiz, ota-onasiz. U o'rgatib berdingiz, qanaqa qilishdi? Ko'rsatdingiz u.
Erta bir kun gapirganda bolam ha desa savolda endi vaqtlar kelib men otang shuni o'tirman, onang shuni o'tirman, qaramaysan, unay bunay qilmaysan, xabar bunay qilmaysan. Ha, vaqtim bo'lmadi. Siz ham qilmasdingiz-ku, qo'ying, nima qilasiz xafa bo'lib desa. Nima deysiz? Nima degan odam bo'ladi, to'g'ri. Kimga bu gapni aytaverasiz? Allohga ham ayta olmaysiz-da. Allohga ham aytamasa, o'zing nima qiluvding? Bu dunyoda har bitta qilgan uchun badalini to'laysiz. Qaytar dunyo. Qaytar dunyo. Men to'lada hazil qilaman. Ilohi omin deyman. Ilohi omin qo'linglarni ochinglar. Qizlar, ayollar, qizlar ham. Ilohim bitta niyatda kelin poshsha deyman. Qaynonangizga nima qilsangiz, ertaga o'g'lingizni ortidan kelgan kelin o'sha ishni qilsin. Ilohi omin. Allohu akbar deyman. Ayollar bo'lib ketib qoladi. Ular biladi o'zini kimligini. Va nima qilish mumkin? Nima qilayotganini ham biladi. Ko'rdinglar, o'zinglarni taniysizlar deyman. Haqiqatan ham shunday. Bu dunyoda aytaman, faqat o'zingiz berganingiz badal olasizki baribir. Shu uchun men aytamanki, oilada, ko'chada afsona, uyda devona bo'lgandan ko'ra, ko'chada devona bo'ling, uyda afsona bo'ling. Ko'chada devona bo'ling, uyda afsona bo'ling. Nima qilasiz ko'chada afsona bo'lib, uyda devona bo'ling? Shunaqa ko'pda ko'chada yuradi afsona, uyda devona. Ko'chada devona bo'lish kerak. Sog' odam bilan bu dunyoni tikka qo'yib kashfiyotlar ochgan, bu dunyoda hech kim o'ylamagan narsani tashlagan bironta sog' emas. Misol uchun, ana u parashyut yasagan tog'dan taksi uchib yuradi. Shuni ham proba qilgan nechta odam o'lib ketganda birinchi. To'g'rimi? Samolyotda esa berganlar, tepaga uchun zo'r uchadi deganlar. Unga ham bitta o'tirgan, devona o'tirganda uchaman deb. O'laman deb. Suvda tagiga bitta podvodni lodka yasaymiz, kiramiz, naposa unga ham devona kirgan. Hamma narsani devonalar ko'rgan. Nima uchun misol uchun ba'zi odamlar kelib, ana u boy odamga bordimda, shu boyvachcha odamga bordim, yordam bermadi, qaradi, uni ham dedi. Shunday qarayman. U sen og'zingni ochgan narsa aytib bergan. U sen ko'rgan hayotda mingta devonasini ko'rib o'tib bo'lgan u. Bilib o'tgan. O'sha uchun boy. Amerikaga ishga ketyapti. Oilasi bilan green cardda chiqdimi, boshqasimi, o'zi ketdim ishlashga. Hech kim yo'q yerda. Bir tekin pul beradigan odam yo'q. O'sha yoqqa borib, noldan kafil terib, dastavchik bo'lib, pizzachi bo'lib, boshqa qilib, o'rnini ko'rg'uchim nima boshida o'tmagan bular. Oson narsami u tavakkal qo'yish? Qaytadan 40 yoshingizda, 35 yoshingizda, 40 yoshingizda noldan hayot boshlash. Rahmat deng. Endi shuncha noldan boshlagan hayotini, yiqqan pulini olib kelib tursa, qilish kerakmi? Bu dunyo dalli devona. Aytadi, ko'ylagimni so'rashsa tunimni ham beraman. Tikanlarning ichidan lolalarni teraman. Narxi qancha olib keling, g'amingizni olaman. Bor pulimga tashvish u kamingizni olaman deydi. O'shandaligi tutum devona-yu mashrabman degan so'z bordi. Devona mashrab bo'lmasangiz bunda qiyin masala. Nafaqat san'atda, savdoda ham, biznesda ham, boshqada ham Allohga ishoning, yaratganga. Siz boshlab bering, tavakkul boshlab bering. Mesela qatdan bo'ladi. Men bunday qilsam, bunday bo'ladimi? Qayerdan bilasan? Aralashish xato. Allohning ishga aralashish xato. NASA ilmiy markazida bir dona bunday narsani bilasiz, raketalar osmonga lazerli qurollar yashaydi. Hali biz xayolimizga kelmagan narsani yasaydi-yu. Bir dona rasm bor ekan. U ham asalarining rasmi. Tagida shunaqa yozuvlar bor ekan. Asalarining qanotlari uchish uchun umuman noloyiq. Bu qanotda bu tanani ko'tara olmaydi. Lekin bu narsalarni bilmaydi. Mazza qilib uchib yuribdi. Mazza qilib asal yig'ib yuribdi. Asalar buni bilmaydi. Dunyoda shuncha Newton qonunlari bor. Men dunyoda shunday qonunlar bor, hech qanaqa Newtoningizga ham boshqasiga ham bo'shunmaydi. Siz niyat qiling, yaratganga bo'ysuning, niyat qilib qiling. Hamma narsa bo'ladi. Agar siz ko'chada misolcha qilaman-da, g'oyibdan degan so'z odamlar da'vat so'zini tushunmaydi maligi. G'oyibdan endi kelib oldingizga odam kelib, biz bir yomon ko'rgan odam siz bilan ish qilib, sizni boyiqib ketishi mumkin g'oyibdan so'rab. Ana ko'chada misol uchun o'zingiz ketyapsiz-da. Bittagina kichkinagina bola yig'lab, kiyimchasi ham yo'q, qo'liga 2000 so'mlik pul ko'tarib, "Hali sen ololmaysan, mana onam pul berdi, men katta koptok olaman. Men o'zimni koptogim bo'lib ketayotgan bo'lsam, deb ko'rsangiz, shuni orzusini
amalga oshiray. Shu bola ketyapti kitob deb siz yordam qilasiz kitob berishga. Boshqa. Hayot ham shunday. Balki o'xshash mumkin emas bu gaping. Mana niyatim bor-ku, men dalli deyman deganim. Akam rahmatli bilan orol sotib olaman. Qimmat shaharlardan uzoq bo'lmagan hol joyda qimmat orol sotib olaman. Ichida 40 ertak degan restoranim bo'ladi. Faqat bu katta odamlar tomosha qiladigan bo'ladi. Akam o'tib qoldi, shu armonlashim, lekin orol olaman. Shaxsiy o'zimniki, hech kimdan qarzim yo'q. Krediti ham yo'q uni. O'zimni pulimga qurilgan, o'zim bilan qilingan eng boy orol meniki bo'ladi. Qanday bo'ladi bilmayman. Nima bo'ladi ham bilmayman. Lekin o'sha orolni olaman. Tushlarimga ko'rib, rangigacha ko'ryapman. Qanaqa bo'lishini, bir sunamilar, dengizlar toshqin bo'lsa, xavotirim olib qo'yaman. Meniki nima bo'ladi deb. Hali joyi ham aniq emas. Lekin meniki qanday bo'ladi deb. Ko'pchilik baxt deganda nimani tushunasiz? Baxtlimisiz, zerikandi savollarda. Menga baxtsizlik so'zini tushuntirib bering. Nima, qanaqa odam baxtsiz hisoblanadi? Noshukrlik. O'zini qo'lida yuribdi, o'zini ovqatida yuribdi, hammasida. Lekin faqat noliydigan odam. Juda baxtsiz odam. Sabab u hali ikkita oyog'ini kestirib ko'chada aravachada qolmadi hali. Uni tushunmadi u. Hasadgo'y odam, baxtsiz odam. Hasadgo'y odam bilasizmi, ta'riflayman. Bir piyola zaharni o'zi ichib, sizni o'limizni kutib o'tirgan molni ko'rgandek ko'raman. U o'zini ichini patar-putur qilyapti u. Mana birovda davrada ko'rsangiz, hech narsani ko'rmaydi, baxtsiz odam. Hamma narsa nol, mashina bo'lsa aytdi. Mana qo'ysa, o'zidan o'zi baxtsiz odam juda ko'p. O'ziga-o'zi negativ. O'ziga-o'zi negativ, o'zini umrini yeydigan. Nafaqat o'zi bilan, boshqa bilan baxtsiz odam ko'p. Ular o'sha baxtni bugun borligini bilmaydi. Bugun chopib yuribdi, mana bu yerda onasi qarab turib gaplashaylik, vaqt to'xtab turing. Buni qilib yuribdi. Nima uchun chopayotganini bilmaydi, boshqani ham chopayotganini bilmaydi. Eng katta nomon narsa baxtsizlik deganim boringizni qabul qila olmaganingiz. Ko'zingiz bormi, quloqingiz bormi? Ishlayapsizmi? Ishlasangiz bo'ladi. Faqat birovni yomon o'tirish kerak emas. U katta baxtsizlik. Mana misol uchun baxtsizlik hamma narsa yo'yish mumkin-ku. Falastinda urush bo'ldi. Butun vatan yo'q bo'lib ketdi. Yeb ichish, suv uchun bir-birini yomon ko'rsatadigan darajaga olib kelib qo'ydi. Ovqat uchun. Shunda butun hammasi baxtsizga kiryaptimi? Baxtsizlikda aytaman, ko'ra bil olish. Lekin ular baxtsiz degan bitta narsa, musulmon davlatlar orasida eng irodasi kuchli bitta davlatni Falastin ko'rsatib qo'ydi. Yosh bolasidan to kattasigacha. Iroda, turish. Ularni ham qo'ldan ketadi, vatandan yig'lab yotibdi, 5 ta vatan chiqib ketlaring deb. Tashab ketmadi ular. O'sha joyini, vatanini tashab ketmadi ular. To'g'rimi? Mashinalar qo'yib berishdi, korablar ket. Buzilib ketgan bo'lsa, ustiga chiqib o'tiraman. Ketmayman. Irodani qarang. Kuchni qarang. Vatanga bo'lgan muhabbatni qarang. Bo'lmasa yalinib dengizni bo'yidan ham joy beramiz. Ichida qolganlar ham chop ketganlar ko'pdir. Lekin u millatni turib berishini qarang. Kichkina bolalarini gapirish dadilligini qarang. Bu meni vatanim. Sizlar ko'ryapsizlar, ukam ochu. Bu bo'lada gapni katta bir odam gapirib bera olmaydi. Xo'p, yana bir narsa o'ylayapman. Sanjar shunaqa odamlar borki, Sanjar Shodiyev bilan ko'rishib, menga o'xshab o'tirgan paytda Sanjar zo'r ijod qilyapsiz. Mana shunaqa o'tiribman-da hozir, qabul qilib. Hamma narsangiz zo'r. 2 qadam deyishardi. Hozir o'girilishingiz o'zi kifoya bo'lib qolgan holatlar bo'lganmi? Niqobini yechib, o'zi Sanjar unaqa emas. Sizga yetib keladi boshqa odam orqali. Oldingizda patxalim zo'r, sizga qarsak chaladi, orqangizga o'girishingiz bilan u xanjar sanchadi. Men yaqinda, uni emas, ozginagina bir hamma qatori bitta sal sog'ligimda muammo bo'ldi. Coviddan keyin, Covid masalasida. Ta'sirida. Shunda operatsiya qilish kerak bo'ldi. Shunda otamdan so'rasam, otam, do'stlardan hech qachon pul so'rama. Yo'qotasan. Qarindoshlardan so'rama, uzoqlashasan. Begonalardan yordam so'rashing mumkin dedilar. Men otamning gaplarini qilmay ko'rdim. Qilmay o'zimcha mayli otam anaqa tushunmadilar deb
Do'stlar bilan gaplashib ko'rdim, yo'q emas, ichida bor. 5-o'ntadir. Qolganlarda shunday bildimki, avvalo ular menga majbur emas. Ular majburiyati yo'q bu narsaga. Men tanidim ko'p do'stimni. Hamkasblarni ham tanidim. Juda ko'pchilikni. Ko'pchilikni xayolida faqatgina meni sinishim, o'lishim haqida ko'rganda. Ko'zda bilmadim, balki adashayman ko'rdim. Lekin men hayotdan shunaqa maktab oldim, xafa emasman ulardan. Men ularni taniganimga rahmat xolos. Ertaroq taniganimga rahmat xolos. Men ularni ertaroq taniganimga rahmat. Alloh men eslaganiga rahmat, shundan oldinroq kuchim bor edi, hozir Mukofot bu, mukofot eslatib qo'yganiga. Endi bilib qil ishingni degan. Ular bilan faqat tanishdim. Bosib, men xursandman. Men ular bilan yana qadrdon. O'sha oldingidek Sanjar, o'shalar bilan choy ichaman. Yana shular bilan davra quraman. Stollarim bo'ladi, hammasi zo'r. Lekin men ularni tanidim. Demak, u tanishlik, u do'st bo'lishlik, u hamkasb bo'lishlik chegarasini Sanjar o'zi uchun tortib qo'ydi chizig'ini baribir. Qayergachamdir. Da. Men ularni tanidim. Sanjar bugun Sanjar aktyorlik, Sanjar rejissyorlik shohsupalarda bo'lsa deylik, shohsupa deb aytadigan bo'lsak, undan tashqari qiziqchi degan mas'uliyati ham bor-da. Qichiqchi hamman. Qichiqchi ham. Qiziqchi degan qichiqchiligingiz bilmas ekanman. Qichiq kutib olasizmi, qilasizmi bilmadim. Xo'p, qiziqchilik deganda Sanjar baba odam o'zini bahosini bilish kerak-ku. 5 balli sistemada qanaqa baho olasiz o'zingizni qiziqchilikda? Qiziqchilik men uchun bahoga qo'ya olmayman. Men qiziqqan hobbim. Hobbi bo'ladi. Institut davrida mana bir eshitsa ham xafa bo'lsa ham qaysi biri bo'lishi Yo'q, qat'iy tegab aytib qo'yib, mavjud bo'lgan qiziqchilikdan ko'ra, bugun qiziqchiman deb yurganlardan ko'ra yaxshi ijod qilgansiz, yaxshi narsa ko'rsatgansiz. Institut o'qiganmiz, birga bilasiz. Men o'sha diplom sektor o'qigan Avaz Oxun, Abrosh Shovozov, Zohid, bular hammasi G'ulom, bular hammasi birga konsert qo'yganmiz-da. Men o'sha boshliq bo'lganman. Bular birga konsert qo'yib yurganmiz. Men qiziqchilikka qiziqqanman. Qiziqchilik men uchun hobbi. Xo'p, mana shu ko'cha jinnilarcha aytib berishi mumkin. Qiziqchilik turini tushuntirib olishi mumkin. Turini. Men hozir o'tirdik-ku, o'tgan safar aytganmanmi yo'qmi Chotki TVda. Misol uchun mana kreativ qiziqchiliklar bo'ladi-da. Yaqindan u harflardan gapirardim BBdan. Uni yangilab qo'ydim-da uni. Nima bo'ldi harf? Mana eshitgansiz mana. Bitta harfdan gapiraman, qiziqchilik uchun misol berib ketaylik, rostdan nima. Qiziqchilik turi. Harfdan gapiraman, qancha so'z gapirsam so'zimni bosh harfi bitta harf bilan bo'ladi. Bosib. Bo'lmasa boshladik. Boshlabsiz. Bittasi boshlabdi, Bahrom bilan boqqa boradi, boqqa borsa, bahaybat bir buqa bo'shalib, bog'dagi bedani bosibdi. Bular buqani belidan, boshidan, boldirdan bog'lab, bog'dagi bodamga bo'ylashibdi. Bu bo'lmabdi. Bo'lmabdi. Bo'lmagani bor. Bilyapsizmi, bildingizmi, bilmaysizmi, bilmayapsiz. Bugun biz bo'lindik. Bolalar bilgani biz bilmayapmiz. Biz bilganini bolalar bilmayapti. Bardak bu, barak bu. Bizni bolalarimizni bilsangiz, bakalashkalar bo'lmagan. Butirkalar bo'lgan. Bananni bilmaganmiz, boyda bolalar bilmasa, biz bilmaganmiz. Baunchilar bo'lmagan, burgerlarni bilmaganmiz, bo'lmaganda. Bog'chaga borardik, bo'lishkalar bo'lardi, buni buralgan. Bilinchilar bo'lar, buni buralgan bilsangiz. Bo'lishardi, beg'ubor bo'lganmiz. Bo'lmaganmi biz? Burungi bilsangiz, Baybeklar ham boshqacha. Bitta Brusli bo'lgan. Bitta Buratina bo'lgan bizga, burunchalik. Boshqasi bo'lmagan, Betmenlar bo'lmagan. Bilyapsizmi, bunga bolalar birak. 5ga belamaganda bizni buvilarimiz 5ga belardi. Betdan belardi, badan butun bo'lgan. Bular 5ga belanmagan, badan bukri buzilgan. Biz bir bilyapsizmi, birdan bo'lyapti. Biz bir bo'laylikda bir bo'lsak, biz bobolarimiz, buvilarimiz bo'lgan, buyuk bo'lgan, Boburlar, Bifudiylar, Beruniylar. Butra boshqacha-da, bilyapsizmi, birdan bo'lyapti. Buni boshqa bilmadi, buni faqat Bost bildi. Bu ham birdan bo'ldi. Shuni deb aytdim, xohlagan harfdan qovuraman sizlarga dedim. Yaqin kimga gapirsam, aka uni sirdan ham ayting. Bo'ldi. Samarqandda soqqa serob. Seriozno soqqaliklar Samarqandda. Statistikada собственный samolyotli savdogar samarqandlik. Sezinglarmi, Sochida Samarqand Shimozda san'atkorlarga soqqani sochdi-yu, samarqandlik. Stakanchalarda sazanchalar tuzadi-yu, Samarqandda san'atkorlarga soqqani sochadi. Sezdirmaydi. Stariy stolitsa. Soqqa serob, stariy Soloda samarqandliklar. Sog'liqni saqlashda samarqandliklar. Sezganmiz?
sezdirmaydi, spokойно. So'ylashlari ham серьезно. Sanjar, siz S'dan so'ylang, soqqani sochamiz. San'atkor seroq. Sizdaqa san'atkorlar 8 ta. Siz, Sarbon, Samir, Sevara Soliyeva, Sevinch. Sevinch. Siz yapsınız S'dan. Dedim keyin men aytdim. Bir kun o'tirsam, uka, Ch'dan ham boshqa bo'ladimi dedi. Конечно, Ch'dan ham bo'ladi. Chilonzor chorrahasida cho'chqa chumchuq chekasi chertdi. Cho'chqam cho'li cho'chqasi, chiroyli cho'chqa. Chumchuq chetdan chumchuqdan chaqirdi. Chirchiqdan, Chiyalidan, Chorvoqdan, Chimkentdan Chernayevga chekerak. Maraz ekansiz deydi. Keyin bir kun yana o'tirsam, Marg'ilonda o'tiribman. Aka, hurmatli biz nimadan gapiring deydi. Marg'ilon, nimadan? Men ham boshladim. Marg'ilonliklar mushik, mehmondo'st. Mana shu ministersiyada ham malakali mutaxassislar Marg'ilonliklar. MIBda, moliyada, maydalikdan malba minatda millionerlar. Munaylari Mers, Maybach. Maqtanishmasu Marg'ilonlik emasman dedi. Keyin o'tib oxiri aytdim, qayda olib kelsang ham oxiri borib Toshkentga teb bo'lolmaydi dedi. Toshkent, T'dan territoriyani tomiri titib yuboradi. 4 so'm tanga topganmisan, topmaganmisan titib yuboradi. Tegmaga tegmaydi. Tekkanni titib yuboradi. Tundan tonggacha tikkada Toshkent. Tesha tegmaganlar Toshkentda. 4 so'm tanga topgan tog'ayni tankasi ham Toshkentda. 4 so'm tanga topdingmi? Tanishingni tortdingmi? To'lib Toshkentga. Toshkent tengdir. Toshkentga. Chiroyli, yaxshi. Hozir harflarni sekin-sekin navbat etayotgan ekansiz. Men hozir bugundan boshlab sizni nomingiz o'zgarsaga Sanjar alfabeti o'qib qo'ysangiz kerak. Davomli. Yo, yaxshi ko'z tegmasin, juda ham chiroyli, yaxshi. Bilmaganlar qanaqa qiziqchi ekan, nima qilgan ekan degan bir murosa namyoqcha berib ketdim. Bilsa bilar. Ha. Ha, tushundim. Sanjar aka, bitta narsani so'ramoqchiman sizdan. Befarq bo'lishligimiz noto'g'ri bo'ladi. Aralashligimiz o'rinsiz bo'lar balkim. Uni o'zingiz hal qiling. Hozir galdagi savolim, bugun ijtimoiy tarmoqda bong urilayotgan va fikr berilayotgan O'zbekiston primadonnasi Yulduz Usmonova haqida. Uni bildirgan fikrlariga fikringizni bilmoqchiman. Qanchalik o'rinli, to'g'ri yoki noto'g'ri, biz ijtimoiy tarmoqda ezgulikni, yaxshilikni targ'ib qiluvchi yoki bo'lmasam muhokama qiluvchi va xolis bo'luvchi insonlar bizda. Sizni munosabatingizni bilmoqchiman bu narsaga. Bugun urchib turibdi. Mana shu intervyumiz chiqqan paytda hali davom etayotgan bo'lishi aniq bu mavzu. Shuning uchun bir millat o'laroq, o'zbek millati o'laroq, musulmon o'laroq nima deya olasiz? Nima deb o'ylaysiz? Bitta narsa deyman. Hozir ham temamiz gaplashganimiz juda ham ko'p ayollar mashina minishi haqida ayollar haqida gapirdi. Ayollarga sal og'iz bitta temada gapirsa vaqt tashyapti-da. Yo'q, u ma'noda emas. Men demoqchiman, o'shani to'g'ri ma'noda qabul qilinsa, uncha o'zi katta gap gapilmagan shekilli gapirilgan. Mana buni ana eshitganman, lekin asli haqiqat. Asli haqiqat. Shuni chiqarib vahma qilib, to'rtta odam nima unaqa tashyapsiz, bunaqa tashyapsiz. To'g'ri holat-ku, misol uchun ijtimoiy tarmoqlarda Yulduz opadan oldin nechta aktrisamiz, nechta odam, palonchi ayollar ham men ajrashib xato qildim, juda katta narsa qildim degan odamlarni eshitib bo'lganmiz-da, gapirib bo'lganmiz. U haqiqat tema. Ko'chada misol uchun bir joyda xafagarchilik bo'lmasam, ko'chada misol uchun erkaklarimiz qayerda? Yarimi Rossiyada. Migrant, yarami boshqa yerda. Insult, infarkt, rak olib yurgan ham erkaklar ko'pisi ko'rdim. Bu hamma sal gap uchun internetdagi qaysi bir ovqat yemasdan turib fakelarga ishonib, uni eri zo'r meniki latta deb, uniki bu deb ko'p oila bilmasdan solishtirib qo'yib ajrashib qo'yishdi-ku. O'zini anaqasini yo'qotganlar ham ko'p bo'lgan-ku baribir.
Asosiy maqsad Nohaq ham bo'ladi. Hamma bir xil bo'lolmaydi. Asosiy maqsadga e'tibor berilmasdan Yulduz opani keskinligiga e'tibor berildi. Da asos maqsad. Keyin bitta narsada Yulduz Usmonova o'sha gapirilgan mavzudan boshlab keskinlashdimi yo eskidan keskin gapiramdi? Eskidan-ku. Eskidan chort kesar edi. Eskidan keskin gapirardi, mavzularga reski yondashadigan ayol edi. Asosiy maqsadi chetda qolib, bu ayolga kerak emas, kerak narsalarni otishyapti. Kecha o'sha otayotganlarning orasida ashulasiga qarshi chalayotganlar ham bor edi. Yoki ertaga yaxshiroq bir hitroq yana ashula chiqadigan bo'lsa, yana qarshi ham chalaveradi. Yo'q, u yerda men aytdim, unaqa gap emas, lekin ajrashish juda ham ko'payib ketganligi sababli bo'lgan gaplar, ajrashish juda ham ko'p bo'lib ketgan sabab. Hamma xayolida shu ishini ko'zini bunday ochganda, hali katta yangi mashina bantikda qo'yadigan yerda kutmadimi yo bu narsa qilib uni kutdimmi yo'q. Men shu telefon ham narsa qildim. Bu sabab bo'lmasa ham yoshlar ko'p ajrash ko'p bo'lgandan keyin gap bu bitta o'ziga boshqa er topar, bu boshqa o'ziga bitta xotin topar. Lekin o'rtada sarson qolgan bola bor-da. To'g'ri. Sanjar Shodiyev hamma gaplari haq, hamma gaplari to'g'ri, uni olishinglar kerak degani emas yoki bo'lmasa men gapirayotgan gaplar, fikrlar ham hammasi haq va olishinglar kerak degani emas yoki ommaga ko'rinib tanilgan insonlarni hamma gapi ham to'g'ri yoki noto'g'ri deyish haqqimiz yo'q. Kerakini kerak joyiga, kerak paytda olinglar. Aynan nuqtaga mo'ljalga urilgan bo'ladi. Biz faqat eslatmoqchimiz ba'zi bir holatlarni. Boya Sanjar boshida menga ancha ko'zimni ochib qo'ydi, haqiqatan ham men emasman yoki biz emasmiz tarbiyalovchi. Biz aqlimiz yetgan joyigacha eslatib qo'yamiz. Keragini olinglar. Kerak emas. Lekin o'sha kerak emasini ham kerak joyda ishlatsanglar, aniq nuqtaga, maqsadga qo'yasizlar, hamma narsa joyiga tushadi. Oxirgi savolim muxlislar savoliga o'tishdan oldin. Erkak kishi ayolini nima uchun va nimalar uchun qadrlash shart kerak? Hammasi uchun. Masalan, Men misol uchun asosan ko'chada yurib, yoshlik davrimda ham turgan paytimda yosh bo'lganmiz bu narsa. Bola tug'iladi-ku, er xotin o'rtasida farzand tug'iladi. Как будто onanikida tashlab qo'yaveramiz, o'zimiz yugurib yuraveramiz. O'sha lakdagi javobga kasal, bir tomog'i og'rib qolsa, qizarib qolsa ham balsaga yugurgan ham, yotgan ham, turgan ham, 12 soat uxlamagan ham o'shani katta qilib oladi. Xuddi unikidek hisob qo'yamiz. Yo'q, bizniki u ikkalamiz o'rtamizdagi bir farzand bu. Lekin shu umrini berish katta narsa-da. U ham teatrlarni o'qigandik-ku. Men shu biznesga chopib kinom karyeramni qilaman dedim. Uni karyerasi qolib ketgan bo'lsa ham turdik 3 ta bolani, 3 ta bola karyeram deb. 3 ta bolani katta qildi. Yo'q bo'lsangiz ham uyda bo'lsangiz adan kelsa uni qilaman, adan kelsa buni qilaman, adanga aytib beraman. Adan yo'q bo'lsa ham adan eslatib turib katta qilish u ayolga bog'liq bu. Meni qachonlar boshqa ayol tashlab ketardi. Chunki san'atkor bilan siz oson emas, to'g'ri aytasiz. Chunki har xil holat boradigan joylar o'yin kulgilar yoki ayollar davrasi bo'lib qolishi mumkin. Ili mehr kutgan mehringiz bo'lmasligi mumkin. Boshqa qilish mumkin. Lekin o'zingiz ayolingiz o'tiribdi-da, siz mana bu yerda uyda o'tirib bolasi bilan qarab, siz borib, falon viloyatlarda borib, albatta qiz bilan indiyskiy romantikada seriallar qo'yib o'tiribsiz. Ko'tara oladingizmi uncha ayol? Bitta telefonda rashk qilib ajrashib ketyapti. Bitta kelmaganiga choyxonaga chiqib jo'ralarma bir kun kelmay qo'ygan ajrashib ketyapti. Oylab kelmagan paytlar. Rossiyada emasdim. Chetda emasdim. Shu O'zbekistonda edim. O'shalarni kutgani, har xil odamlarning gaplarini kutgani, ichki kechirmalar bo'ladi. Sen ham san'atkorsan, sen ham zo'rib kelsang, u bo'lasan. Undan ko'ra tanil, qayman, nihol mukofoti qo'shiqchi. Qo'shiqda o'zingga o'ylanib boqolasan degan gaplarni hammasidan kechib o'tirganiga rahmat. Onamni ming artist bo'lsa ham, onam, otam aytgan gaplardan chiqmay turganiga rahmat. Men shu ayolimga shu aytaman, xotinjon, men to'g'risi rahmat aytaman senga. Sen yaxshi onasan dunyoda. Show biznesni farzandlarga almashtirmading. Hozir shu kungacha sen show biznesda yangi hitlaring chiqib yurib, men bilan o'zim bilan qarasam 45 ga kirib qo'yaman. Bunday qarang, orqada bir dona zurriyot yo'q. Keyin nima bo'lardi? Ko'p san'atkorlar afsuski, ayol san'atkorlarda demoqchiman. Ha farzand tug'mabdi, katta bo'ldi, endi tuqqanning foydasi yo'q o'sha. Shunday bo'lib qoldi-ku. Oila katta narsa-da, san'atga almashtirib bo'lmaydi. Shu uchun men aytaman, ayolimga rahmat senga, juft halolim. Ham har bir narsa jufti bilan. Har bir erkak bormi, jufti bilan. Erkak savolatiga shunday qarang, yaxshi turibdimi, sifati xotin yaxshi uyda. Agar sal nitomi xotin chopib tashagan. Bu yoqqa borsa ham janjal qilib, bu yoqqa kelsa ham qirqizlab. Yo'q.
Baribir ayol birinchi o'rinda. Tushunarli. Juda ham yaxshi fikrlar, yaxshi talqinlar. No, bir odam aytgan deb eslab qolarsizlar. Bugun qot yeyapsiz, bizani ko'ryapsiz. Bugun eng kiyimingizni kiyyapsiz, bizani ko'ryapsiz. Kiyimim boshqacha yubsammi bugun? Ovqat shirin bo'ptimi bugun? Deb qo'ying, ayol kishi yoyilib ketadi. Chochilib ketadi, mazza qiladi. Undan keyingi natija undan ham a'lo bo'lishiga harakat qiladi. Shuning uchun hozir Sanjar akam aytib o'tdilar, umumiy qilib haqiqatan biz minnatdor bo'ladigan ayolimizdan juda ko'p narsalar bor. U qilish kerakda deb qaraymiz. Lekin u qilganini baholab keting, e'tibor berib keting, menimcha yomon natija bermaydi. Bugun ommada, ijtimoiy tarmoqda juda ham yaxshi qabul qilishayotgan bir monologingiz bor. O'sha monologingizni agarda tomoshabinlarimiz nomidan va jamoamiz nomidan iltimos etib bersangiz, ungacha ruxsat bersangiz, biz savollarga javob beramiz deb suratingizni qo'yganmiz. Muxlislardan kelgan savollarga tayinlab turaman. Mana shu kamera sizga agar Men erkaklar to'g'risida aytgandim, bunday dedim-da. Keyingi paytda misol uchun bitta odam stroykadan yaqinda ijtimoiy tarmoqdan qo'yibdi stroykadan. Biz ayollarimizni tushunishimiz kerak. Ayollarimiz uni qilishimiz kerak. Ayollarimiz ona-ku, opa-ku deb boshga ko'tarib o'rmadinglarmi? Mana biz Rossiyada yuribmiz, hammani tushunib, ro'zg'or boqamiz deb. Sal bo'lsa ham onalarimiz unday emas-ku deb. To'g'ri mana. Bugun ayollarimiz ayollar xafa bo'lmanglar, faqat mendan. Gapim sizlarniki, to'ylarga borsangiz ham hech qanaqa erkak yo'q. Bir chekkada bir kollektiv turmasa, o'zlarining otasini o'rtog'i yo'q erkaklar. Ishitida turibdi-da, gapda ham, boshqada ham cho'rnikasa qilgansizlar. Erkaklar yuvib ketdi-ku. Onalar uni yo'qmiz u. To'ylarda ham e'tibor bersangiz, ikkita ona bir xil ko'ylak tiktiradi, bir xil troslarni taqib, haligi onam kasalman demang, yig'ilib olsa, oldin ham kasal bo'lmagan ona. Boshini ekib mashina qilib chiqib keladi. Haligi kuyovam haligi munchoqdan jannatim onam deb yozib olgan. Yig'lab bo'lib beradilar, yana qaraydilar, xuddi olimpiyskiy kubida olganda. Ota qani? Bu hayotda bor-ku, qayerda turganman? Bor ekan. Yo'q, men aytaman, qayerda, ana 3 etajda tort bo'ladi-ku. Shuni orqasida turgan bo'lsa, fotoapparatcha deydi, chirkutni xalaqit bermang deb. U yoqda video kameracha deydi, u bechora xalaqit beryapti. U yo'q hayotda u. Yana she'rlarni o'qib qo'yadilar-ku. Onajon, sochingni oralab qopti oq. Ol mening sochimni qoralari. Tishlaring tushib qolibdi biroq, ol mening tishimni saralab. Biror marta ota haqida she'r ham yo'q ekan. Xuddi otani sochi oqarmaydi. Ha, yo'q ham ekanda. Biz ko'rsatmalar ko'rganmiz, mana mening qaynonam general, olov kelin, uni qaynonam hammasi ayollar haqida. Bitta ko'rsatuv otalar so'zi, uni ham ichida ko'rsatuv onalar haqida. Yo'q, bironta erkaklar ko'rsatuv ham yo'q ekan. Yana men aytdim, "Jab bo'lmasa, olib chiqib bitta she'r aytinglar shu bechoraga." Hamda eslab ko'rsatuv bu. O'lgandan keyin telefondagi rasmini qo'yadi. Shunaqa yaxshi odamlar. Tirikda nima bermadinglar uni? O'sha aytaman, she'r yo'q bo'lsa, ota haqida mana men yozdim bir kun o'tirib. Otani ham o'tkazib qo'yib stolga. Ota bizni o'stirdingiz. Sunnat qildingiz, kestirdingiz. Sho'xlik qilib urmadingiz, birov bilan yurmadingiz. Biz deb qarzga botgansiz, bor yo'g'ingizni sotgansiz. Bizlar uchun uy qurib ko'chalarda yotgansiz. Bir kasbimiz bor edi. U ham juda tor edi. Yoqasi kir, tugma yo'q, juda xor edi. Onam kasal, bechora, dardga to'lib ketibdi. Onamni davolatgancha otam o'lib ketibdi. Ota yomon, ota sho'x, ota bitta betayin. Otalarni eslaymiz o'lib ketgandan keyin. Bobur men yozmaganman. Yana oxirida bitta uni finalchasi Bobur Bomurod yozgan. Yo'q, bu meni she'rim, bu hozirgi. Bitta 4 ta yozgan. Azizlar, eshitib olinglar, bu dunyoda ona ham borlarga shukr, onamizni. Otani ham sal qadriga yetinglar. Bu dunyoda otani gapiga ko'proq kirish kerak ekan. Otani gapiga. Shoir shuni degan. Balki ta'kidlash shart emas har kuni. Lek hayot bizlarga eslatar shuni. Otasini gapiga kirmagan har kim onasinikiga kiradi bir kun degan ekan. Gapiga. Xo'p, otalar haqida ba'zi to'xtalar ekan, juda ham yaxshi mavzuni gapirdingiz, juda ham yaxshi she'rlar uchun kattakon rahmat. Haqiqatan ham otasi bor hovlini eshigiga she'r ham yaqin yo'l olmas degan bir satr eshitgandim. Haqiqatan ham
Otasi borlar, otanglar qadriga yetib qo'yinglar va albatta otanglarga shuni tashlab qo'yinglar kerak bo'lsa kesib shu joyini. Xo'p, Sanjar aka tayyor bo'lsangiz, men muxlislardan kelgan savolni berib boshlayman. Aha. Bu for deb yozilgan profildan kelgan. Sanjar aka, iltimos sanasi, oyi, fasli haqiqatini gapiring. Toshkent Shurik Toshkentda filmni qachon tomosha qilamiz? Yuqorida aytilgan qisman yana ta'kidlab qo'yasiz. Xudo xohlasa, mart oyida bahorlardagacha chiqsa kerak. Reja tugash bilan qo'yaman-da. Qarang, baribir sizni ko'proq odam muxlislar savol berganda shunaqa so'rashganda, assalomu alaykum, ijodlariga omad. Sanjar aka, haligi mashhur she'ringiz bor, o'qib bering o'shani. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Shuni iltimos qilishibdi, ozgina bir to'r qator bo'lsa ham. Yaraqlagan uylaring chang bo'lsa ham siqilma. Ro'zg'oringda bir narsalar kam bo'lsa ham siqilma. Yo'qchilikdan kunda bir jang bo'lsa ham siqilma. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Qariganda g'alvani ko'tara olmas yuraging. Qani ota-onalar suyanchig'ing, tirgaging, yotib qolsang, og'risang kimga bo'lar keraging? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. G'amni olsang ko'nglingga to'lib ketaverasan. Oftob urgan maysadek so'lib ketaverasan. Yuragingni changallab o'lib ketaverasan. O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Yigit o'g'illarda qo'sh ulov, sen yurasan piyoda. O'zlaridan ortmaydi moli bo'lsa ziyoda. Bolam, bolam, bolam deb nima ko'rding dunyoda? O'g'ling yeb o'rga ketar, qizing yeb qirga. Rahmat Sanjar aka, iltimos edi qoldirmaganingizga. Xo'p, Sanjar aka, sizni bilamiz, rejissyorsiz, hamda shu bilan birgalikda aktyorsiz. Nimaga kinolarga talab oldingidek emas? Yaxshi kinolar olinmayapti yoki hozirgi zamon tomoshabinlarga kinolarga qiziqmasmi? Sizning fikringiz biz uchun qiziq. Qanaqa bu borada? Zo'r filmlar chiqadi, zo'r filmlar chiqalyapti ham. Mana misol uchun ko'rgan filmlar ichidan hozir keyingi paytda zo'r filmlar, yangi filmlar chiqyapti. O'rtada qanaqadir bir kanikul deydimi, qanaqadir periv bo'ldimi, telefon bilan almashdimi bu narsa. Lekin hozirgi kunda olinayotgan filmlar bilaman, juda kuchli zo'r filmlar olinyapti. Zo'r filmlar ham chiqadi. Shurik Toshkentni ko'ring, xudo xolasa bir maza qilasiz. Yaqinda zo'r filmlar. Xo'p, qarang, ro'yxatlar bilan savol berilgan, qisqa javob berib turasiz, men o'qib turaman ro'yxat bo'yicha. O'zingizdan hech uyalganmisiz birinchi savollar? Yo'q. Xo'p, kimlarga yaxshilik qilib bo'lmaydi deb hisoblaysiz? Kimlarga yaxshilik qilib bo'lmaydi? Yaxshilik bilmaydigan yaxshilik qilmang shunga. Bularning fikrlari men qavarurindirdim shalarga. Bilsa baliq, bilmasa xoliq. Shu Bu gap ham to'g'ri. To'g'ri. Hayot sizga nimani o'rgatdi? Hamma narsani. Bugun hamma yaxshi tomonlaringiz hayot o'rgatgan. Hayot charqlab, egovlab yotargan. San'atkor bir kir anaqa yotgan bir gavhar toshga o'xshaydi. Uni olib yuvib, yaltiratib o'ziga hayotni o'zi kimga hayotdan olmaskan ta'lim unga o'rgatolmas hech bir muallim. Zo'r, rahmat. Hozir Sanjar agar 20 yosh bo'lib qolganda nima qilardi deyshti? 25 yoshga qadam qo'yardi. Nima qilardingiz 20 yosh bo'lib qolsangiz savol so'rashgan. 20 yosh bo'lib qolganda shuncha menatim bir timda yana o'zim his qilardim-da. Boshqatdan. Yana boshqatdan boshlash kerak edi. Qiyin dedim. Qarang, yana kelyapmiz. Ko'nglimdan joy olgan ey Laylo degan she'rlarni eshitdik. Iltimos qilib. O'sha she'rda aytdim, vaslingga yotishmoq tilagim. Kel endi sochimni silagin, nima senga yo'qmi keragim? Ko'nglimdan joy olgan ey Laylo. Kelmasang yoningga bormasman, bolingga, holingga zormasman. O'ylama shunda ham xormasman. Ko'nglimdan joy olgan ey Laylo. Shunda ham yashayman murdadek, yashaymiz qadradek, o'rtadik. Shunda ham yurakni o'rtadik. Ko'nglimdan joy olgan ey Laylo. Ishonaman chindan go'zalsan, men kuylagan she'rsan, g'azalsan, menga kelgan bevaqt ajalsan. Ko'nglimdan joy olgan ey Laylo. Yashang. Assalomu alaykum cho'tka TV ijodkorlari, ajoyib suhbat bo'lishiga ishonaman. Mani savolim, hayotingizni qaysi kunini yana bir marta yashab o'tgan bo'lardingiz va u kunga nima deb nom bergan bo'lardingiz? Hayotimning qaysi bir kunini yana bir marta yashab o'tgan bo'lardim. Qaysi bir kuni bo'lsa ham akam bilan bo'lgan, ikkalamiz kostyum shimoli bir xil bitta bozorda kiyinganmizda, baqir mashinani lukini ochib yurganmiz. O'sha kunda yana qaytar bir kun bo'lsa ham qaytar olardim-da. O'sha nom berganimda mening akam deb yozardim. Shu kuningiz davomida yashang, rahmat. Xo'p, assalomu alaykum cho'tka TV ijodkorlari, ishlaringizga omad, rahmat. Savolim Sanjar Shodiyevga nimadan qo'rqadi? Hech nima qila olmay, imkoniyatsiz qolgan vaqtingiz bo'lganmi?
oldindan katta rahmat debdilar. Nimadan qo'rqasiz? Yo'qotishdan qo'rqaman. Ilojsiz qolganingizda Eng katta yomon narsam yo'qotish. nimani yo'qki? Azizlaringizni, yaqinlaringizni yo'qotish. Sevganlaringizni yo'qotish. O'zingiz o'sha butun qo'qli do'stlik nima bo'lsa ham yo'qotish eng katta yomon narsa. Shundan qo'rqaman. Bir. Ikkinchidan hech narsa qolmagan juda ko'p bo'ldi man. Prosta tupik hech narsa yo'q deb o'ylaysiz. Lekin har bitta umuman iloji yo'q degan narsani 300 marta iloji bor. Prosta bir odam yiqilsa, o'sha do'stimizga aytamiz, hozir savollardan bilib turman qanaqadir tupikida tushadigan vaziyat. Barno Qo'chqorova. Tupikka tushayotgan odam tupikka tushib qolsa, bir shunaqa paytda shunaqa savol kelib qoladi. Odam agar qanaqadir vaziyatda qotib qolib yiqildi desa, turib ustini qoqsa, u qoqilganga kiradi. Agar o'shadan turmasa, u singanga kiradi. Turing o'rningizdan. Hayot nima bo'lsa ham o'rningizdan turing olg'a. U qoqilgan. Yoting singanga kirasan. Yotganga singanga hech kim yordam ham bermaydi, hech kim yonida ham turmaydi, boshqa ham qilmaydi. Olg'a. Oyoq qo'lingiz kesilmaganmi? Olg'a. Hamma zo'r bo'ladi. Tushunarli. Assalomu alaykum. Meni savolim birovni rizqini, birovni haqqini yeydigan insonlarga munosabatingiz nima? Shularga fikr bildirsangiz. Birinchi savollari, ikkinchi savollar xotinini onasidan ustun qo'yadiganlarga nima deysiz? Oldindan kattakon rahmat, mir deb yozilgan nikdan keldi. Birinchidan, xotinidan onasini ustun qo'yadiganlarga men xotinimga o'zim bilishni aytganman. Men onamni tanishtirdim menga. Ukamni, singlimni, men ular bilan katta bo'lganman. O'zing tanishtirgin deganman. Birinchisi. Ikkinchisi, onasidan ustun qo'ysa, nima? Sizni ustun qo'ysinmi? O'sha ayolni ustun qo'ysinmi? Uni farzandi bormi? Erta bu onasini ko'zi oldida, o'sini ko'zi yutdim deb o'ylaydi u. Onasiga qaramasdan xotinini ustun qo'ysin. Ertaga katta qilgan farzandlari o'zini xotinini bu o'sha bugun yomon ko'rib erini, meni erimni onasini o'shani yomon ko'radi keyin o'zini xotinini ustun qo'yadi u. Bu aytganimda bolalar tarbiyasi. Qaytar dunyo. Ona u. Yoshligida narsa qilgan. Bir kampir gapi bor. O'g'limdan noroziman. Iflos. O'g'limdan noroziman. Xotinni aytgandan chiqmaydi. Qizim mard, erini shunday qo'lga olgan deymish. Zo'r. Rahmat, Sanjar aka, yaxshi narsa gapirib ketdingiz. Iltimos so'rang, eri xotin to'ylarga qanchaga yurishadi? Vodiydanmiz. Oldindan rahmat. Savolimni yetkazasiz degan umiddaman. Moskvadan salom. Sog' bo'linglar, charchamanglar va ona haqidagi monologlarni eshitib yig'lagan musofir bo'lmasa kerak. Aytib berarsizlar, iloji bo'lsa yana bir bor debdilar. Men hozir ona haqida qaydan she'r aytaman. Endi uni narxini telefonimda, o'sha men Instagram sahifamda telefon nomerim turibdi. Yetib keta olasiz telefoningizni? Bemalol 90lik. Yozib olinglar. Shunaqa zalaton nomer, uni bilasizmi, necha ming olganman. 90lik 351 44 53 nomerim. Qimmat ekan. Bu nomer 6789 yevro sterling bir paytda almashib ketib qolgan. Kompaniya almashib ketib qolgan srochni rabit yopildi. Shunda olganim o'sha qolib ketdi. Odamlar aytsam ham eslab qololmaydi. Men xotirasi kuchli odamman. Eshitib oling deyman. 90lik 351 44 53 men nomerim desam. 44 55 mi deydi. Yaqinda 4 ta bir xil nomer olaman dedi. Shu endi hamma klientim shunda-da. Tanishim ham shunda. O'zgartirish. Ololmaysiz ham deydi. 4-7 dan ham qimmatda yozib bu. To'g'ri. Bundan oldingi variantda savolga javob bermay ketibsiz, to'g'ri. Hozir qolib ketgan esim tushib qoldi. Birinchi savol qolib ketdi, xotinni onasidan ustun qo'yganlik o'tib ketib qoldingiz. Birovni rizqini, haqqini yegan insonlarga munosabatingiz nima degan joyini aytmadingiz. Ya nima deyishim mumkin hozir? Birovning haqqini birinchi deb bo'lmaydi. Allohning oldida o'zi javob berasiz. Hayot katta supermarket. Xohlagan narsangizni oling, kassa oldinda. To'laysiz. To'g'ri. To'laysiz uni. Monologlar masalasiga keladigan bo'lsa, ona haqidagi monologga o'rtoqlar, men savollarni berib olib, bitta yangi monolog bor, o'shani aytib beradilar, she'r bor. Shuncha savollarga ulgurib qoladi hamma. Sanjar Shodiyev uchun orzu nima? Armon nima? Baxt nima? deb savol beribdilar. Men uchun orzu o'sha
bu orzu qilishdan esimdan chiqib, bir dardga berilib, esimdan xayolim ko'tarilib qolibdi. Yaqinda ko'rsatuvlarda boshladim. Yana qaytish uyg'ondi. Men uchun orzu. Eng qimmat shaharlardan, balki Dubay, balki bilmayman, boshqa Phuket, Sharm-el-Shayx. Bitta orolni shaxsiy o'zim sotib olib, akam bilan orzu qilgandik biz. O'sha yerda bitta orol quramiz, o'zimiz nomimizda bo'ladi. O'sha orolga kelgan odamlar hamma dam oladigan qo'noq odamlar bo'ladi. O'sha orolni sotib olish. Bu birinchisi. Men shu narsaga erishish uchun hamma narsaga tayyorman. Shu narsa uchun har kun qilaman shu. Alloh nasib qilsa shunga so'rayman. Yaratgan eganim o'zim qo'lida boraman shuni qilaman. Ilhom aytganingiz Armonim o'shanda bo'lganda akam dunyodan o'tdi keyin yonimda. Ikkalamiz orzuyimizdiki. Borgan kun armonim aka men baribir keldim, oldim. Armonim sen yo'qsan. Lekin bilaman shu yerda qayerda ko'rib turibsan. Shu. Baxt degani sog' ko'ring, qo'lingizda ovqat yeng, og'zingiz ta'mni sezsin, ko'zingiz ko'rsin, o'zidan o'shani o'zi katta baxt. Shu bugun agar kuniga 100 ming dollar savdo tushsa-yu, lekin qo'l oyog'ingiz ishlamasdan qoshiqchaga bitta odam ovqat yedirib tursa, o'sha kun tushunasiz. Mayli, mana shu ozgina oyoq alanguray, o'z qo'limda ovqat yeb ta'mni sezay bo'ldingiz. Zo'r, rahmat. Assalomu alaykum Abduvostiga, yaxshimisiz? Sanjar aka, yaxshimisiz? Savolim sizga. Nimaga hozirgi seriallar faqat yomon qaynona, yomon ota, hamma yomonliklar targ'ib qiluvchi seriallar ko'paydi? Buni oldini oladigan insonlar yo'qmi yoki kino, seriallar hozirgi komissiyadan o'tmasdan chiqariladimi faqat deb savol beribdilar. Farruh Kabulov. O'shada o'sha uchun ko'pchilik baqirib gapiradigan seriallar ko'paygan. Men ularni yomonlab qo'ymay, ular ham men qatori kichkina rejissyor, katta rejissyor, aka-ukalar. Endi bugun tomoshabinimiz shu qanaqa odamlarni yaxshi ko'ryapti, shunaqa mavzuni yaxshi ko'ryapti deyaptimi, lekin shu janjal temasi odamning miyasini og'ritib ham qo'yadi. Shu uchun odamlarni zulm, zaxt, priyomlarni o'rgatyapti-da, kelinni qanday qiynash kerak. Priyomlarni o'rgatyaptilar, bu narsani ochib tashlayaptilar. Bilmayman. Yomonlik targ'ib bo'layki. Lekin men bularni yomonlamayman, men unaqa narsani yoqtirmayman ham ko'p. Aqli eng mana bizda kino tilida qizil gaplar bor deydi. O'g'limizni qachon uylantiramiz? U ham katta bo'lib qoldi desa, shuni deb ketgan mavzular bo'ladi. Shular bugun trendda endi shu kerak ekan shu. Balki ularning saviyasi shu darajaga yetib boradi. Eng o'ylagan ulug' fikr shungacha yetib boryapti-da. Hayotingiz davomidagi qilgan eng katta xatoingiz va eng yaxshi amalingiz Sanjar aka Qurbonov? Juda ko'p. Xatom bor. Har kim ish qilasiz, xato ko'p. Lekin amallarim ham ko'p, yaxshiliklarim ko'p. Ularni tarozim bosib tashlaydi qilgan narsalarni. Fotimaxon Azimova savol beribdilar. Assalomu alaykum Bost aka, ijodingizga omad tilab qolaman. Iltimos savolimni o'qib yetkazing. Sanjar aka, komik aktyor sifatida ko'rsak ham negadir ko'zlarida ma'yuslik bor. Buning sababi bormi? Ya'ni qachondir travma bo'lganimi? Shu haqida ozgina to'xtalib aytib bersalar, iltimos. Qo'yliqdan Fotima ekanlar. Qo'yliqlar boshiga azam. Qiziqchilar o'zi yuragi yom-yum yig'laydigan odamlar bo'ladi-da. Sal gapga yig'laveradigan. Juda ko'pchiligida. Dard chekkan ko'z aniq biladi. U inson yaxshi bilar ekanmasin. Insonni ko'piga emas, ko'ziga qarang hammasini aytib turadi. Hayotimning maqsadi hamon hali emas mengadir ayon. Dardlarimni qilsam men bayon, yo'qdir meni tushunguvchi inson. Hasratlardan to'lib yuragim, armonlardan qochayin qayon. Biror kimga bormi keragim, yo'qdir men tushunguvchi inson. Aytlarim, so'zlarni aytsam men tildan, ba'zi so'zlar o'chmas ko'ngildan, neki ko'rsam hammasi tildan. Yo'qdir meni tushunguvchi inson. Mana shu 5 yil ichida 3 marta xayrlashdim bu dunyodan. Xayrlashdim, 3 marta ketishim kerak bo'lgan joyda xayrlashdim. Juda ko'p boshim tashvishi, g'amdan keldim. Hamma narsada boshim o'tdi. Men hammasiga rahmat deyman hayotga. Hayotga ming rahmat. Bu hayot katta oq-qora shaxmat. Hayot meni tarbiyalaganiga senga ming rahmat. Yashang. Sanjar aka, to'g'risini ayting, faqat rostini ayta olsangiz, xotiningizdan qo'rqasizmi dedilar? Yo'q.
buzib yuboraman, nima deb qo'rqaman. Tim bo'lib o'tdi yo'q bo'lsa xotinlar. Kim bo'lib bitti yo'q bo'lsa. Endi savolga e'tibor bermasak bo'lmaydi-ku. Mayli, iloji bo'lsa shu savolni yozgandan ko'ra sal qiymatliroq, qadrliroq savol yozsangiz bo'ladi. Vaqtingizni o'g'irlab kim xotinidan qo'rqaman deb aytadi. Bormi shunaqa erkak? Qani ommaga bir chiqinchi men xotinimdan qo'rqaman. Xotinim kelsa ikkita taom bir joyga suv chiqib ketadi deya olasizmi? Bo'lmaydi-ku narsa. Hamma aytadi xotindan qo'rqmayman. Assalomu alaykum cho'tketova. Savol shundan iboratki, savol yo'q, to'g'risi. Chunki shuncha yozdim, bermadilaring. Savolimni boshqalarga, Sanjarga ham bermaysiz. Mana bilmayman, kamera bursa hozir ko'rasizlar. Mana men beradim menga savolni. Rejissor Jamshid Maqsudovga polni negativ bilan yozinglar o'rtalar, savollar yangramagan bo'lsa, shu bola bermagan menga savol, shu bola ajratib bergan savolni o'qiyman men. O'rniga boshqa savol berganingizda o'qirdim deb qo'yganingizda ashkina. O'qirdim dedim, kuchli gapirdim, o'qimaganman desam. Tak. Assalomu alaykum do'stlarga. Bu buni olib tashlaydi. Assalomu alaykum do'stlarga. Savolim Sanjar aka bilan suhbat qilamiz o'rtoqlar. Men o'sha aktyor, o'sha gunohkor she'rini yozishni nimadir sabab bo'lganmi? O'sha haqida ko'proq aytib bersinlar. Javob uchun oldindan rahmat. Parkent tumani dan Qudrat debdilar. She'rni o'qib berdik. Intervyuni sal boshroq o'tsangiz, endi sababini bilmadim. Ya u men yozgan she'r emas, uni boshqa odam yozgan. Men o'rtadagi bitta kupletini yozganman. Hayot bu teatr, hayot bu kino. Har kun rol o'ynaymiz takror va takror. Onajon, bu dunyoda har bitta odam o'zi bilmasa-da yaxshi aktyordir, men qo'shganman. Ha, demak muallif siz emassiz. Yo'q, uni boshqa odam. Ijrochi ekanlar bular o'rtoqlar. Xo'p, akamizni yig'latgan kun yoki armonlari Odiljon No'monov. Yig'latgan kun akamni yo'qotgan kunim. Akam rahmatli 42 yoshda bevaqt dunyodan ko'z yumdi. Eng katta hayotimda bitmaydigan yara shunday qo'yildi, haligacha bitmaydi u yara. Xo'p. Shohrux To'raboyevdan kelgan savol bor ekan. Bu dunyoda nimadandir ko'proq pand yeganmisiz? Juda ko'p pand yeyman. Masalan, Kecha kelimda ham ancha pand yeyman. Bilib bilmasa hamma narsani to'g'ri qilamiz deyman-ku. To'g'ri qila olmaysiz-da. Bitta ish qilasiz, pand yeb qo'yasiz. O'sha tepki turtkilar bilan ish ketuvdi-da. Ana bironta bir korxonada yoki bironta bir ishda ijodda tekis ketmaydi ijodingiz. Bittasini yutasiz, bittasidan tushasiz. Shuning uchun dinamika bor, qiziq hayot. Bir xil ketsa o'ladi. Bir xil ketmasa hayot. Постоянно chut ketyapti, qo'rqing bir narsa bo'ladi u. Mana yurak uradigan apparat bor-a? Bunday keladi, tepaga chiqadi, qaytib tushadi, tepaga chiqib qaytib tushadi. U tekis bo'lgan payt odam o'ladi. hayot ham shunaqa. Hayot ham xuddi O'sha hayotga o'zi. Hayot shunday. Mayli, sizni bitta narsangiz bilan bezasin. U gap bilan, bu gap bilan kimgadir chiqing, boring, tushing, bu narsa qiling. Yo'q, odamlar nimaga men hamma narsani qo'yib olaman? Yo'q, o'zim hamma kiritlarni yo'q bo'laman, narsamni qo'yib olaman, bo'ldi. Keyin maza qilayapman. Yo'q, maza qilayapsan. Yangilar kutib turibsan. Katta rahmat Sanjar aka sizga. Savollarga javob uchun sizdan olingan vaqt uchun rozi bo'lasiz. Bugun savol berdik, imkon qadar bunga qadar ham siz intervyularimizda biznikida yo boshqa odamnikida ishtirok etgansiz. Ikkita intervyu orasida ham intervyular berdingiz, ko'rsatuvlarga bordingiz. Bugungi bo'lgan suhbat qanaqa farq qiladi? Bugungi kundagi cho'tketavi qanaqa farq qiladi boshqalardan? Kamchiligi, oq joylari, qora joylari qanaqa bo'lsa ham aytishingiz mumkin shaxsiy fikringiz. Men chotki TVni ko'p kuzataman, o'zim ham chiqqanman, o'rtog'imsiz ko'rib Instagramda sizlarga ulanganman, ko'rib turaman. Men kamchilik ko'rganim yo'q. Hamma zo'r, gaplar zo'r. Lekin degan bitta fikr bu shaxsan fikr. Chotki TVga kelishim kerak degan hamma odamni agar bossiz telefon qilib sizni intervyu olaman desa, u negativga tayyor qilib shart gapiraman deydigan odam bu kirib kelyapti ishtirokchilar. Biron marta chotki TVda qataqat qilib bu narsa haqida ketilmayapti. Faqatgina bu negativ hayotda hech kim ko'rmagan narsani ko'proq ko'rib qolaman degan aktyor intervyu berganda intervyu beryapti. Buni televideniyada bir xil format deydi uni. Endi men agar mabodo agar sizlarga qo'lga kelsa chotki TVda ham formatdan ozginagina bo'lsa ham yumshatish kerak. Chunki siz ko'rgan narsani qolganlar ham ko'ryapti bo'lsin. Hayotda hamma narsa bor.
hojatxona ko'rishimiz ham bor. Boshqa. Undayni bor ekan deb olib chiqib qo'ymaydi. To'g'ri. Bugungi suhbat qanaqa bo'ldi? Nima deb o'ylaysiz? Hozir siz aytgan qaysidir ma'noda fikr bildirdingiz-ku, agressivniy bo'lmadi suhbatimiz. Agressiv bo'lmadi. Men deyapman, siz so'raganingiz uchun men o'zi umumiy fikr. umumiy fikr. Tushundim. Bilmayman nima qilish kerakligini, qandayligini. Bu narsa to'g'risida o'ylab ko'raman. Xo'p, tushundim. Bu Rahmat fikr. fikr uchun. Bugun berilgan savollar ichida sizga yoqqani yoki bitta yoqmagani? Siz bergan savollarning ichida hamma savollar o'rinli. Joyida. Menga savollar yo'qdi, lekin niyat etar bir ikkita devona savollar kutmoqchi edim. Chunki men kirib kelgandan keyin siz gaplashmaysiz oldindan. Mana bu narsalar mana qilib olamiz, mana qilib demasdan, jim turib aytdim. Hozir nimalardir tayyorlab qo'yganman. Siz qayoqqa tarafsiz o'zi? Hozir aytdingizki qattiq bo'lmaydi. Yo'q, Endi yo'q, qattiq bo'lmaganim gap bu. Hammasi ketaveradi. Ha. 3 dona bomba bo'ladi-ku baribir. Men aytdim, bomba bor deb turdim-da. Shu bomba. Xo'p, bugungi kundagi berilgan savollarga javob oldik, savollar bera oldik. Balkim e'tiborimdan, fikrimdan, farosatimdan chetda qolgandir qaysidir mavzu yo savol bor edi. O'shani bermadim, bormi shunaqa savol? Siz o'yladingiz shu savolga javobim bor edi mana deb, o'sha savol berilmagan savol yo mavzu bormi? Yo'q, hozir. Bor, hammasi joyida. Hammasi joyida. Odamlarga aytadigan biron bir gapingiz yo'qmi? Odamlarga aytadigan gapim bitta, kulib yashang bo'ldi. Kulib yashang zo'r bo'ladi. Zo'r yashamoqchimiz, bitta savolimiz. Zo'r yashamoqchimiz, baxtli, hamma tomonlama chotki, zo'r qilib yashamoqchimiz. Tavakkal qiling, turing. Bo'lsa bo'lar. Kim o'lmaydi, hamma ham o'ladi. Tiring boshingizga qo'yib bitta narsa qiling, tavakkal. Zo'r bo'ladi. Uyda yotib olib kimdir kavlaga yotmang. Boshni qo'yish kerak, hurmatda. Bu inson bilan qilingan suhbatga bahoni men ham Sanjar Shodiyev o'zi ham bera olmaydi, sizlar berasizlar. Izohinglarni albatta kuzatamiz. Bizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasa, mana shu kunga qadar bizni qo'llab-quvvatlab kelayotgan barcha avvalo tomoshabinlar, musofirdagilar hammanglarga minnatdorchilik bildiramiz va albatta doimiy hamkorlarimizni ta'kidlab o'tamiz. Ayvon restoranda suratga oldik. Milliy taomlar bemalol kelishlar mumkin. Parkent bozori sizlarga bir manzil sifatida aytiladi. Shuni yonginasi joylashgan va ancha yillar to'g'ri aytsa, mana shu kanalimiz tashkil topgandan bizdan qo'llab-quvvatlab kelayotgan Dekuar savdo belgisidan Sanjar akamizga ham yetkazib qo'yamiz. Bu esdalik sovg'alari va biz bilan kim suhbat qilsa, suhbatimizga kelsa Sanjar akamizga ogohlantirib qo'yamiz. Mabodo qurilish qilsalar, mana shu Dekuar savdo belgisidagi qurilish mollaridan chegirma bilan foydalanish mumkin. Darvoqe chegirma haqida gapirar ekanmiz. Chotki TV kanali aynan sizlarni ham reklama e'lon qilishi mumkin. Yangi yil chegirmasidan foydalanib qolinglar. Marhamat Sanjar aka. Bizni Sanjar aka va sizni kuzatadiganlar bor. Ana shular bilan bo'ladigan suhbatlarni mana shu vaqtgacha to'xtamasdan ko'rishdi. Kimdir orasida to'xtab komment yozdi, kimdir like bosdi va ularning sabrlariga minnatdorchilik bildiramiz. Xayrlashuv so'zlaringiz tomoshabinlarga. Barchalarga quvonch, omad tilayman. Imkoniyatlaringiz orzusida, imkoniyatlaringiz oldida orzularingiz qarshi chalib tursin iloyim. Faqat omad. Oldini mana ko'chada gazini bosing deydi. Mayli, bahona hamma narsaga bor. Unday bo'lsa men ham qilardim, unday bo'lsa uni ham qilardim. Qilsa bo'ladi. Yugurib ko'ring, tavakkal qiling. Alloh qo'llaydi tavakkalchini. Chop ko'ring, hamma zo'r bo'ladi. Faqat o'tirib qolmang. Yiqilgan odam mayli bo'ladi-yu. Kim bankrot bo'ladi? Ne qancha katta joylar bankrot bo'ladi, boshqa bo'ladi. Turib harakat qilavering, bir balo Xudo bitta g'oyibidan bitta narsani beradi, harakat. Harakat, faqat harakat. To'xtamang, ustidan tep o'tib ketadilar. To'xtab qolmang yana. Birovga borib tushundim deb aytmang. Ustizdan faqat sindirib o'tib ketadilar. Oldiga qarab. Faqat yugurib, faqat tikka boravering. Ana o'shanda hamma narsaga erishasiz. To'xtamang. To'xtashga haqqingiz yo'q. Hayot velosiped qonuniga o'xshaydi. Velosiped faqat tikka yuradi. To'xtasa yiqiladi harakatdan. Velosiped orqaga yurmaydi. U hamisha harakatda bo'lgani uchun tikka turibdi. Siz ham xuddi o'sha harakatda yuravering. To'g'ri. Xayrlashar ekanmiz, yaqinda bir do'stim bilan gaplashib qolganimda bir gapga e'tibor berdim. Haqiqatan 15 yil, 20 yil, boring yana 10 yil orqaga qarang, nimalar yo'q edi, bugun nimalaringiz bor. Demak, Sanjarda aytgan gaplari, olg'a yursak nimagadir erishamiz. Ismi Abduosat kanalidan o'chib ketadi. She'riy to'plam, she'riy taqdimot bor. Ketib qolishi. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Dunyoning ishlari ko'pchilik bilan. Kimlardir o'zgarar, to'qchilik bilan. O'zgarsa o'zgarsin, davrini sursin. Erkak sinalmasin, yo'qchilik bilan. Qayoqqa kirmay sochin,
xor qilib qo'yma. Bandaga muhtojim zor qilib qo'yma. Xudoyim el aro xor qilib qo'yma. Erkak sinalmasin yo'qchilik bilan. Tuhmatda otilgan tosh kerak emas. Minnatli bo'lsa gar osh kerak emas. Birovga egilgan bosh kerak emas. Erkak sinalmasin yo'qchilik bilan. Shundagingda puling qolmagan sari sendan yuz burishib ketarkan bari. Do'st yor, qarindosh yurarkan nari. Erkak sinalmasin yo'qchilik bilan. Qizga ko'ngil qo'ysang pulingga qarar. Boy bo'lsang sochlaring sen uchun tarar. Kambag'allik hatto yurakka zarar. Erkak sinalmasin yo'qchilik bilan.